futbol bilan bog'liq jinoiy ishlar bo'lsa-chi? Uni davlatda o'zi hal qiladimi? O'zbekistonda hamchi futbolchilar masalan klublar bilan sudlashadimi yo'qmi bir? O'zbekchilikda andishani otini qo'rqoq deydiku. Ya'ni u klubda o'ynaydi, bir yil davomida indamay yuradi, oylik olmaydi ko'pchiligi. Garchi hamma narsa kelishib bo'lingan, mana shuni o'qib chiqib qo'l qo'y deydi. Futbol huquqi deyapsiz. Futbol huquqi bu alohida fan o'zi aslida. Endi trenerlar nima qiladi? Trenerlar 12 yoshlilarni musobaqasiga 2 ta 13 yoshli yoki 14 yoshlini tiqib yuboradimi? Trener ham musobaqaga olib ketayotganda hamma puli bor, biroz talanti yo'qlarni olmaydi-ku. Deylik 5 ta pul bor bo'lsa, to'xta, o'ynashim kerak, 6 ta talantlini olib ketadi-da. Superligada deylik o'rtacha oylik biz joriga yaqinda aytdilar, 15-20 million dedilarmi? 15-20 million bo'lsa, o'sha quyi klubga tushib ketaverganingizga pasayib ketaveradi-da. Bunyodkor bilan Lokomotiv nima bo'ldi? Temir yo'llar edi ularda. Xomiy. Temir yo'llar bo'lgani bilan temir yo'llar Lokomotivdan boshqa. Temir yo'llar juda boy. Temir yo'lni qara, temir pozga chiqib ko'rganmiz ha? Boyga o'xshaydimi? Hozir birinchida ketyapmiz. Nasaf 6 ta ochko bilan 2 ta o'yin kam o'ynagan. Saudiya Arabistoni UEFA'ga wild card olmoqchi ekan. Ha, Prokopetsni ko'rdim men. Prokopets o'sha asoschisi. Bu Anil Rabotli RFS'da ishlagan, keyin Shvetsariyada o'qigan. Ular вообще katta keyslar qilar ekan, lekin yo'q, ularni chunki kompaniyasi ham yaxshigina obro'ga ega. Hozir uje o'zini akademiyasi bor. Magistratura o'qitayotdilar, imini sport yuristlarni tayyorlayapti. Bo'li anaqa bizga ham ko'rsatgan ko'p yer bo'yicha. FIFA UEFA bilan ko'p tortishar ekan, mana Rossiyaning keysini. Rossiyaning endi ularda ambitsiya boshqacharoq. O'zlarining ambitsiyasi bor. Shunga endi ham rus ular, ham Yevropani imini chunki bitta prinsip bor-da, Xulboyda FIFA'ning ustavida ham, UEFA'ning ustavida ham, bizani ustavda ham bitta eng yaxshi bitta prinsip bor. Sportga siyosiy aralashuv mumkin emas. Futbol farqi yo'q, siyosiy aralashuv mumkin emas. Sport sport. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi, endi bu mening shaxsiy fikrim, Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi o'sha o'rtadagi oltin oraliqni menimcha ozgina oshirib yuborishdi. Ya'ni siyosatni ko'paytirib yubordi-da, endi Rossiyaga nisbatan. Shu nuqtai nazardan ular aytadi, "Xo'p, yaxshi, sen o'zingni prinsipingga qarshi boryapsan, nimaga men sen bilan kurashmasligim kerak?" O'sha prinsipdan qaraladi-da. Endi bizda ham masalan siyosiy aralashuvni har xil talqin qilish mumkin-da. U deylik, bizda ham masalan UEFA'ni prezidenti, UEFA'ning первый вице-президенті bir vaqtda o'zida boshqa davlat organida, boshqa bir nodavlat organida rahbar hisoblanadi. Bu ham qabul qilingan tendensiya. Uni lekin aralashuv sifatida ham bir ba'zilar qaraydi, siyosiy aralashuv sifatida ham qarashadi. Lekin bu qabul qilingan tendensiya va bu agar futbolda yoki sportda u yoki bu sohasini rivojlanishiga sabab bo'lsa, nega endi qo'llamaslik kerak? Endi hamma har xil nima qiladi, yondashadi. Boshlab o'ramiz, ha? Urmancha boshlandi, bu joylarini ham kiritamiz, kiritsa bo'ladi. Salom. Bizni ko'rmayotgan ko'pchilik. Yana plus podcast bilan keldik. Agar qiziqib, obloshkaga qiziqib kirgan bo'lsanglar, bugun bizda Dilshod aka Norqobilov, futbol bo'yicha yurist. Bugun futbol temasidagi qiziq, odamlarni ko'ziga ko'rinmaydigan tomonlari haqida gaplashib ketamiz. Men сразу bitta narsani so'rab olay boshidan. Men futbol bo'yicha yurist. U qanaqa yurist? Nimaga futbol bo'yicha yurist deyiladi yoki sport bo'yicha yurist? Oddiy yurist. Nimaga просто yurist emas, именно futbol bo'yicha yurist. Men просто men eshitganimda to'g'risini aytaman, hayron qoldim. Nima Akbar bilan mehmonni gaplashganimizda, masalan, futbol bo'yicha yurist bizda mehmon bo'ladi, desam aytaman. Futbol bo'yicha agentmi, yuristmi? Nimaga yurist alohida futbol uchun? O'zi yaxshi savol o'zi aslida. O'zi kerakmi hozir kunda? Men aytaman, kerak. Nimaga? O'zi yurisprudensiya juda keng soha. Buni olib qarasangiz, jinoiy ma'muriy bor, iqtisodiy bor, fuqarolik bor. Endi ko'pchilik bilgani mana shu 3 ta napravleniya. Sport huquqshunosligi, mana futbol huquqi bu yangi soha. O'zbekiston uchun juda ham yangi soha. Endi men deylik federatsiyada ishladim. UEFA, ya'ni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida ishladim. Endi futbolga qiziqaman. Yurist bo'lib ishlaganman va ko'rdimki, O'zbekiston amaldagi qonunchiligi bilan futbol umuman boshqa narsa. Ya'ni futboldagi tartib, futbol FIFA hujjatlari,
Osiyo futbol konfederatsiyasining hujjatlari, umuman boshqa narsa. Demak, buni ham alohida направление sifatida chiqarsak bemalol bo'lar ekan degan xayol kelgan o'zimga, o'sha tajribamdan. Keyin nizomlardan tashqari alohida qanaqadir qonunchilik bormi sizda futbol bo'yicha? Sport prinsiplari bor, sport prinsiplari va o'sha prinsiplar asosida ishlab chiqilgan tartib bor. Deylik, havaskor futbol desak, mana ko'chada siz o'ynaydigan futbol bu ommaviy havaskor futbol. Lekin mana oddiy misol O'zbekiston chempionati, yoshlar o'rtasidagi chempionatlar, milliy terma jamoani o'ynaydigan futbol bu umuman boshqa daraja. Ular nizom bo'yicha qilinadi. Da, ular nima deydi, aniq aniq tartib asosida ruschada organizovanniy futbol deydi. Endi o'zbekchada sal mana jamlanganmi, yo qanaqadir tartibga solingan futbol desak sal to'g'riroq bo'lsa kerak. Ya'ni qaysidir qoidalar asosida, da, endi sal to'g'ri kelmaydigan fraza balkim. Tartibga deylik o'sha qaysidir hujjat asosida ular tashkil qilinadi, qaysidir hujjat asosida o'tkaziladi va qaysidir hujjat asosida deylik g'oliblar aniqlanadi, u yoki bu qanaqadir jahon chempionati saralashlari o'tkazilishi mumkin yoki markazlashganda qanaqadir turnirlar o'tkazilishi mumkin. Demak, endi men ishlash jarayonida bildimki, demak, raz qanaqadir hujjat bo'lsa, demak, u tartibga solinadi va uni o'rganish kerak. Va O'zbekistonning qonunchiligi bilan qanchalik uni nima deydi? Bir-biriga to'g'ri keladi. O'z uyg'unlashtirsa bo'ladi degan masalani men o'zimga o'zim berganman va 2019-yilda adashmasam 58-87 edi qarorning farmonning nomi. Aniq esimda yo'q. O'shanda biz prezident administratsiyasiga o'sha payt ishlayotganimda nimaga sport huquqshunosligini yoki sport huquqini alohida направление sifatida chiqarmaymiz? Deylik, siz biznes huquqini chiqardinglar, advokatlik huquqini chiqardinglar, arbitraj huquqini chiqardinglar, konsekvensiya. Nimaga sport huquqi, sport целый 36 ta deylik anaqa olimpiyskiy vid bo'lsa, olimpiya sport turi bo'lsa, nimaga ularni bir himoya qiladigan, ular sportchilarni himoya qiladigan, sport tashkilotlarini himoya qiladigan bir alohida yuristlarni shakl anaqa o'qitmaymiz yoki nima deydi, tayyorlamaymiz degan savolni bergandim. O'shandan qabul qilishib, o'sha 2021-yil o'quv yilidan boshlab sport huquqi bor magistratura yuridiskiyda. Va prosta buni so'ragani sifatida chiqdi. Men salbal bilaman, o'sha FIFA'ni o'zini alohida sudlari, alohida qonun qoida tartiblari bor, to'g'rimi? Ular masalan futbolchilarni faoliyati boshqacha shu FIFA'ning qoidalari bo'yicha tartibga solinadi, to'g'rimi? Ha, ko'proq arbitrajga o'xshaydi FIFA'ning bunaqa institutlari, ya'ni siz qay O'zbekiston fuqarosi sifatida sudga murojaat qilish huquqingiz bo'lganidek, futbolchi ham именно shu tartibga solingan futbolda deylik, qatnashayotgan yoki o'z faoliyatini olib borayotgan, o'zini professional faoliyatini olib borayotgan futbolchi, murabbiy yoki bir futbol umuman funksioneri, ya'ni direktor bo'lishi mumkin boshqa, ular ham o'zini huquqini qayerdadir talab qilish kerak yoki qayerdadir himoya qilish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. FIFA shu nuqtai nazardan kelib chiqib, o'sha FIFA tribunal deydi, ya'ni uchta anaqadan iborat, organdan iborat. Bular demak, tartib intizom qo'mitasi, agentlarning qo'mitasi nima yaqinda qo'shishdi va player status committee deydi, ya'ni futbolchilarning maqomi bo'yicha qo'mita. Oxirida yana nizolarni hal qilish palatasi ham bor. Bular endi alohida bir xil kiritadi shu tribunal ichiga yoki bir xil kiritmaydi. Ну, baribir mana shu to'rtta organ shug'ullanyapti hozirgacha. Aytmoqchisizki, masalan, futbolchini klub bilan qanaqadir problemasi bo'lsa, u iqtisodiy sudda emas, FIFA'ni o'zini anaqasida ko'riladi, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Yo'q, u FIFA cheklamaydi. FIFA chunki nodavlat nazorat tashkiloti, endi xalqaro tashkilot, FIFA cheklamaydi. FIFA futbolchilarga ham, o'sha a'zo o'zini a'zo assotsiatsiyalariga ham, endi davlatlarga, davlatlarga ham aytadi, xohlasang murojaat qil. Xohlamasang mayli, lekin agar sen davlat sudlariga murojaat qiladigan bo'lsang, uje bizani yo'ldan yura olmaysan. Ya'ni deylik, bir futbolchi mehnat huquqini tiklash uchun, ya'ni klub ham baribir O'zbekiston hududida kak tadbirkorlik subyekt sifatida faoliyat yuritadigan bo'lsa, o'zini huquqini tiklash uchun fuqarolik sudiga murojaat qilsa, uje o'sha futbolchi FIFA'ning organlari orqali yoki bo'lmasa o'sha UFA deylik, mana O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini o'sha tegishli qo'mitalar orqali himoyalanish huquqidan mahrum bo'ladi. Ya'ni kechirasan, o'sha qayt ketdingmi, qayta olmaysan deganda, endi sodda til bilan aytadigan. Yo, u tomonni yo bu tomonni. Da, yo u tomonni tanla, yo bu tomonni tanla. O'zbekiston ruxsat beradimi bunga?
ularni qonun qoidasi bilan FIFA ga a'zo bo'lib ko'rayotganida FIFA ni barcha talablari, qoidalarini o'zini bo'yniga olgan va unga amal qilishga majbur. Agar amal qilmasa, unga sanksiya qo'llanadi. To'y ishda o'zini sudi bor desa ham bo'ladi-da, bunda sodda aytsa. Qara, bu yerda bitta masala bor-da. FIFA faqat futbol, masalan, futbol bilan bog'liq jinoiy ishlar bo'lsa-chi, uni davlatda o'zi hal qiladimi? Endi bu qanaqa darajada bo'lishiga bog'liq. Xo'p, men qidilik masalan, Qatarda jahon chempionati bo'lyapti. Men Qatarda bilmayman, masalan, o'lim hukmi bormi yo'qmi? Tasavvur qilaylik, bor. O'lim hukmi bor davlat, masalan, kimdir o'ldirganingiz uchun, o'ldirib qo'yganingiz uchun o'lim hukmi bor bo'lgan davlatda xalqaro chempionat o'tyapti-da. Boshqa davlat fuqarosi bo'lgan futbolist, boshqa davlat bo'lgan fuqarosi bo'lgan futbolistni o'yin maydonida bilmay o'ldirib qo'ydi. Uni Qatarda qonun qoidasi bo'yicha qatl qo'riladimi yo'q, qaysi qonunchilikka amalga oshadi? Qanaqadir absurd savol u, no. To'g'ri, musobaqaning darajasidan kelib chiqiladi. Agar u milliy chempionat bo'lsa, uni o'sha milliy chempionat doirasida birinchi uni jahon chempionati, ya'ni jahon chempionati bo'lsa, demak FIFA ning yurisdiksiyasi. FIFA birinchidan u futbolchiga jazo beradi, undan keyin уже u FIFA yurisdiksiyasidan chiqadi. Agar действительно aybi bo'lsa, uni futbol faoliyatidan chetlashtirishadi. Ya'ni butun umuman har qanday futbol faoliyatidan chetlashtirishadi. Uni umumiy tartib, men aynan mana shu holat uchun aytmayapman, chunki bu iqtisodroq tushuntirishda bu chetlashtirishadi va u yog'iga уже o'sha davlat qonunchiligi. Endi bitta joyi bor, agar u chet turnir o'tgan davlat chet el fuqarosi bo'lsa, FIFA ham deylik chet el fuqarosini Qatarda bunaqa tashlab ketmaydi, chunki o'zini musobaqasida qatnashgan, uni ham himoyalanish huquqi bor. Уже anaqa FIFA o'zini yurisdiksiyasidan birinchi chiqarib olish kerak odamni. Ya'ni o'zi birinchi jazolash kerak. Qanaqa ma'noda jazolash kerak? Ko'rib chiqadi, agar jazolash kerak bo'lsa jazolaydi. Undan keyin o'zi milliy qonunchilik ishlashni boshlaydi. Milliy qonunchilik kimniki? Qaysi davlat fuqarosi bo'lsa o'shaniki. Endi jinoyat qonunchiligi endi murakkabda, masalan, hozir sizga aytadigan bo'lsam, deylik, qaysidir bir bizda masalan, o'z jinoyat huquqi bo'yicha siz O'zbekistonda jinoyat sodir qildingizmi O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha? Na, ya'ni bu ham xuddi shu qonun qoida bo'yicha ishlaydi. Prinsip bor-da, ya'ni o'tta qanaqa men aniq bilmayman, no o'sha prinsipdan kelib chiqilishi mumkin. Yana bitta joyi bor, teskarisida ham shunaqa. Ya'ni bizda bo'lgan bunaqa holatlar, esingizda bo'lsa 2019-dan ja anaqa kelishilgan o'yinlarga qarshi kurash ketdi. Juda ko'p davlatlarda kelishilgan o'yinlarga bo'yicha jinoiy javobgarlik belgilanganda. Hozir bizada ham kelishilgan o'yin deyilmadi-yu, ozgina sal boshqacharoq talqinda qabul qilindi. Ya'ni sport tashkiloti yoki sport musobaqasining mas'ul xodimini u yoki bu moddiy qiymatlik bilan anaqa qilish, как бы sotib olish. Korrupsiya sal o'shanga bog'lashdi. Deylik, shu bo'yicha siz javobgarlikka tortdingiz. Milliy qonunchilikda bor deb hisoblaylik. Milliy qonunchilik doirasida siz javobgarlikka tortdingiz. Va o'sha tashkilotda haqqi bor FIFA darajasiga chiqarishdi buni. Ya'ni deylik, o'sha futbolchi bu yerda javobgarlikka tortildi, bir yil qanaqadir jazoni o'tadida Turkiyada yoki bir boshqa davlatga borib futbol o'ynamoqchi. Siz kak a'zo assotsiatsiya sifatida yoki bir mutasaddi vakil sifatida u narsani xohlamaysiz, chunki u yerda ham o'sha ishni qilishi mumkin-da. Siz o'sha FIFA ga murojaat qilasiz, uni alohida tartibi bor. FIFA darajasigacha chiqqandan keyin butun dunyo bo'ylab u amal qiladi uni anaqasi chetlatishi. Ya'ni siz uni 2 yil, 3 yilga futbol faoliyatidan chetlashtirgan bo'lsangiz, u 1 yildan keyin jazo olib boshqa davlatga chiqib ketsa, uni taqil olmaysiz. No, futbol o'ynamasligini ta'minlashingiz mumkin. Hech qayerda futbol o'ynamaydi. No, futbol o'ynamasligi deganda futbol bilan shug'ullanmasligi, professional bo'lmasligida o'sha narsani ta'minlash imkoniyatingizga egasiz. O'sha joyida FIFA sizga yordam beradi. Nimaga? Siz chunki FIFA ning a'zosi bo'lganingiz uchun. Agar siz FIFA a'zosi bo'lmasangiz, kechirasan deydi. Oldin a'zo bo'l, keyin. Naqa qilasiz? O'zbekistonga gaplashsak, mana O'zbekistonda ham hech o'z bo'ladimi yo'q, masalan, dunyoda ko'p, masalan, Mbappe ni hozir aytadi, PSG'dan 50 million qarzi bor ekan, 50 million yevro qarzi bor ekan. Bla bla, bunaqa case ko'pda, masalan, O'zbekistonda ham hech futbolchilar, masalan, klublar bilan sudlashadimi yo'qmi? Bunyodkorda mancha shunaqa bo'lgan. Nimadir ish bo'ladimi? Bizada ikkita holat bor. Endi eng ko'p tarqalgan, birinchisi mahalliy futbolchilar, ikkinchisi legionerlar. Ularni asosiy farqi, legionerlar har qanday nepanyatniy situatsiya, ya'ni будет обращаться FIFA deydi-da ruschasiga. Ya'ni shu narsasiz holatda ular FIFA ga murojaat qilish huquqiga ega.
Sababi FIFA'ning o'sha tegishli reglamentida yozilgan joyi bor. Agar legioner, ya'ni boshqa davlat yoki boshqa assotsiatsiya vakili o'zi o'ynayotgan assotsiatsiyada deylik himoyalanish huquqi kafolatlanmaganiga shubha qilsa, ya'ni biz deylik sudga yoki bir o'zimizni milliy qanaqadir qo'mitaga murojaat qilgan paytda biz legioner ishonmayapti, yo bular o'zi shaffof ko'ra olmaydi deb o'ylasa, unda huquq bor FIFAga primoy anaqa murojaat qilishga. Lekin shartnomalarda hammasida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining futbolchilar maqomiga o'tishi bo'yicha qo'mitasida ko'rib chiqiladi deyiladi. Har qanday nizo. Undan keyin o'sha FIFA, undan keyin CAS. CAS bo'lgan anaqa sport arbitraj so'zi xalqaro. O'sha FIFAnikidan ham. Lekin legionerlar ko'pincha FIFAga murojaat qiladi. Endi birdan murojaat qilmaydi albatta. Ularning ham agenti bor, ularning ham vakili bor. Ular birinchi bari iltimos qiladi, "Davay mana pulim berlaring, bo'lmasa murojaat qilaman." Endi oxirgi yillarda bu juda kamaydi. Endi mani bilishim bo'yicha 2020-21-22 yillarda juda ko'p edi. Har ikkita legionerdan bittasi albatta klublardan norozi bo'ladi. Bir yil indamay yuradi-da, shunday ketgandan keyin 6 oylik oyligini yoki olmaganini, anaqadir bonuslarni olmaganini ketib chiqadi. Bundan esa masalan PFL qiynaladi, klublar qiynaladi. Bitta mashhur maqola ham chiqdi-yu, ana nigeriyalik futbolchilarning biznesimi degan bir narsa degan. Shunaqa именно mana shu bu birinchi holat. Ikkinchi holatda mahalliy futbolchilar. Mahalliy futbolchilardagi asosiy men endika kamchilik demayman, o'zbekchiligida andishani otini qo'rqoq deydiku, ya'ni u klubda o'ynaydi, bir yil davomida indamay yuradi, oylik olmaydi ko'pchiligi. Ayniqsa endi Superligada balkim ahvol yaxshidir, no men Pro Liga bilan birinchi ligani men 100% bilaman, ularda vaqtida oylik berganini men esla olmayman. Ko'pchilik bilan murojaat kechiktirib qiladi, bir xillari umuman bermaydi. Bir xil futbolchilar bor, deylik, yaxshi variant chiqib qolsa, men ketishim kerak deydi. U открепительный degan narsa bor-da, ya'ni siz e'tirozingiz yo'qligi haqida futbolchiga berishingiz kerak xat. Yangi klub o'ziga registratsiya qilishni, ya'ni ro'yxatdan o'tish uchun. Ko'pincha trenerlar o'sha klubda, именно o'sha birinchi ligadagi klubda anaqa mutaxassislari, rahbarlari foydalanadi-da, bo'ldi, yaxshi, men senga 6 oylik oyliging bor edi, o'shani bermayman, o'rni evaziga yozib beraman deydi. Bu noqonuniy. Yo, aslida noqonuniy, no endi noiloj, bola uje bir oy transfer okno bo'lsa, deylik, transfer oyna bir oy ochilgan, 28-chi kuni taklifni olyapti-da, u ertasi kuniga uje borib, ro'yxatdan o'tish kerak, yoki 2 kun vaqti bor. Nima qiladi? U bilan sudlashib, huquqini talab qilsa, 3 oy, 4 oy yo'qotadi kamida. Nima qiladi? Bo'pti, yozib ber, mayli, kerak emas o'sha puling, bir joyinga nima qilib qo'y deydi-da, og'ri ketadi. Bizada bir qaysi klub dedi, klub nomi esimda yo'q. Bitta futbolchi bordi, milliy terma jamoada o'ynayardi. Murabbiy bilan tortishib qolgandan keyinmi, klub bilan tortishib qolgandan keyin transfer narxini ko'tarib qo'yishganda, hech kim sotib ola olmaydigan qilib qo'yishganda. Bizada lekin bu narsa juda ham nima. 5-chi raqamda o'ynardi, ismi chiqib qoldi. Sardor Rashid emasmi? Yo'q. Bilasizmi anaqa narsada? Men o'shandan keyin ko'rdim, demak, qanaqadir tartibga solish noto'g'riroq ekan, deb klublarni imtiyozi ko'proqday tuyuladi-da, masalan futbolchini. Aslida agar endi biz mana baribir sport huquqshunosligini o'rganamiz, nechta klub bilan ishlaymiz, baribir futbolchilar bilan ishlaymiz-da, aslida mana mehnat kodeksida ishchini manfaati baribir ko'proq-ku, anaqasi. Deylik, ana tarozini qo'ysangiz, xodimlarni manfaati ko'proq navbatga olingan-ku, FIFA'ni именно xuddi shunaqa reglamenti bor, ya'ni futbolchilarning maqomiga o'tish bo'yicha reglament deydi. FIFA'ning mehnat kodeksiga o'xshaydigan narsa-da, endi ana sal aytadigan bo'lsak, FIFA'ning mehnat kodeksi o'sha hujjat. U yerda ham xuddi shunday, xodimlarning manfaati ko'proq. Lekin klublarda richak borligini hisobiga, ulardagi mana bu huquqlar yozilgan narsalarning hammasini ham futbolchi talab qilmaydi yoki talab qila olmaydi. Mana shu joyi bor-da. Keyin bizada eng katta muammo klublarni futbolchilar bilan deylik legionerni olib kelayotganida oxirgi deylik 3 oylik mana qishki transfer 3 oy bo'ladi-da bizada. Noyabrda tugasa, g'adatda fevralda boshigacha sizda imkoniyat bor bemalol qanaqadir yangi futbolchini muzokara qilib, boshqa qilib olib kelishga. Bizankilar qanaqa? Bizankilar g'adatda fevralda boshida boshlashadi. O'sha hamma narsa kelishib bo'lingan, keyin endi bizani chaqirishadi-da, endi huquqshunoslarni aytayapman. Garchi hamma narsa kelishib bo'lingan, mana shuni o'qib chiqib qo'l qo'y deydi. Uni biz endi ko'ramiz. Oddiy bitta narsa, mana eng elementarni misol aytaman sizlarga.
ko'p legionerlar foydalanadigan bandda bu. 3 yilga shartnoma qiladi. Lekin biz bilamiz, klublarning smetasi 1 yilga tuziladi va ularda futbolga umuman aloqasi bo'lmagan ba'zi bir odamlarning manaqa shaxsiy manfaatlarini deb 1 yildan keyin o'sha futbolchi ularga kerak bo'lmay qoladi yoki yarim yildan keyin shunchaki yoqmay qolsa. Na, shunchaki yoqmay qolish ehtimoli bor-da. Shartnomada kompensatsiyani belgilamay ketasan. Ya'ni agar mabodo shunaqa sabab bilan bekor qilinsa, 2 oyligini yoki 3 oyligini oldindan beraman-da bekor qilaman. Kerak bo'lsa Mourinho, Ancelotti, Real Madrid bilan bergan shartnomalarda hammasida bor bu punkt. To'g'ri, u yaxshi murabbiy bo'lishi mumkin. U futbol ana klubga idealni tushgan bo'lishi mumkin, lekin u shartnoma shartnoma. Baribir ertaga sen yurist sifatida o'sha именно opsiyani inobatga olishing kerak. Ertaga mana shunaqa yoqmay qolsa yoki sababsiz bekor qilingan paytda klubga maksimal iqtisodiy tarafdan manfaatli band kiritib qo'yishing kerak. Deylik, men unga 3 yilligini to'lamayman-da, o'sha 2 oylik yoki 3 oyligini to'lab, yaxshi, biz siz bilan yaxshi ushladik. Keyin transfergacha oyligini berib yoki. Agar u punkt kiritmasangiz nima bo'ladi bilasizmi? Reglament bo'yicha 3 yilligini talab qilish haqqi bor. Va u bilan siz hech qanaqasiga kelish bo'lmaydi o'zi. 3 yilligini ko'per shunaqa talab qilganmi? Nima bo'lgan bizda? Ko'perda ham shunday bo'lgan-a. Juda katta pulga tushib ketib qolganmiz. Endi bunaqa momentlarda hech qachon klub bo'pti, mayli talab qilibdi, hammasini to'layman demaydi. Istisno UEFA ham unaqa qilmagan. Shuning uchun o'tda uje muzokara bo'ladi-da. Muzokara uje u tomonda, uje bitta tarozini bir pallasi yuqoriroq unda bo'ladi. Shu punktni kiritmaganingiz uchun savdo bo'ladi-da. Ha, bu yo'q, savdo bo'ladi. Men o'zi sendan 3 yilligini talab qilish haqqim bor. Mayli, senga rahmim keldi, dedi. 2 yilligini bera qol, bo'pti, ketaman dedi. Siz noiloj ko'nasiz-da, 3 yillik to'lagandan 2 yillik to'lagan iqtisodiy tarafdan sizga foydali-yu. Mana mana shu elementarni mana shu punktni kiritishmaydi nimagadir. Mana hozirgacha ham 90% shartnomalarda shunaqa. Endi to'g'ri, shartnomaning muddatini, deylik, kim bilan tuzilayotgani, qanaqa tartibda tuzilayotgani, nechi pul summaga tuzilayotgani, bonuslari qanaqaligini inobatga olasa, no bu punktni kiritmaslik uchun qanchalik darajada bilmaslik kerak, agar qonunchilikda uni bilmadim, to'g'ri. Daje O'zbekiston Respublikasi amaldagi qonunchilikda shunaqa narsa bor-da, Nestoka degan narsa bor-da. Nestokani kiritsangiz to'laysiz, kiritmasangiz endi bizada to'lamaysiz degan joyi bor. FIFA'da hamma narsani talab qilish mumkin degan joyi bor-da. O'sha joy, o'shandan endi kelib chiqilsa kerak. Shuning uchun ham sport huquqshunosligini rivojlantirish kerak. Shu boyaga birinchi bergan savolingiz nima uchun futbol huquqi deyapsiz? Futbol huquqi bu alohida fan o'zi aslida. Prosta bizaga endi kirib kelayotgani uchun ko'pchilikka qanaqadir erish tuyulyapti. Shu talab bo'lmagan uchundir balkim. Yo'q. O'zman talab bilasizmi? Futbol biznes emas-ku bizda. Endi chiqadi-ku, xudo xolasa. Mana oxirgi 3 yilda O'zbekiston chempionatini menimcha hamma kuzatyapti-da. Men ko'rayotgan. Ya, endi siz ko'rmayapsiz degan. Ko'pchilik ko'ryapti. O'zbekiston ko'rmayapti degan emas lekin. Bu yerda masalan, mana bu hozirgi kuzatayotgan holatda FIFA bilan bog'liq, bizdagi logika boshqacha ishlash bilan bo'lsa kerak. Ko'p sohada shunaqa-ku, ya'ni bizda odatda qanaqa nimadir taqiqlanmagan bo'lsa qonunda, demak, u mumkin. A bizda qanaqa nimadir mumkin deyilmagan bo'lsa, znashit mumkin emas. Tushunasizmi? Zaten mana shu qanaqadir boshqacharoq logika ishlaydi. Balki qonunchilikda ham shunaqa qilishar shartnoma. Qonun bo'lmasa bo'lmaydi. To'g'ri, bu to'g'ri. Shunaqa logika bo'lsa kerak. Bir tomondan to'g'ri, lekin ikkinchi tomoni bor. Umumiy yurisprudensiyada FIFA'ning hujjatlari o'rgatilmaydi. Bakalavrda o'qiyotganingizda, deylik 40 ta darslik o'tsangiz, qanaqadir keyingi darajali narsadek ko'rinadi. O'sha 40 tadan, deylik, o'sha 16 ta kodeksni ham daje bir to'lqim o'rganmaydi-da yuristlar. Uni hozir 21 ta bo'lsa, kuchga kirmagan, o'z kuchini yo'qotganlari bilan 20 dan ortiq bo'lsa, o'shani ham to'lqim umumiy tushunchaga daje borishmaydi. Balki magistraturada o'qish kerakdir buni. Magistraturada o'qish kerak. Maxsus klubga boryapsizmi? Bu narsani siz paralel ikkita hujjatni bilishingiz kerak. Hatto prinsiplarini bilishingiz kerak, umumiy prinsiplarini. Uni hech kim yodlab qola olmaydi. Daje masalan, hozir Lexus'da adashmasam 150 mingdan ortiq hujjat bor-da. O'zbekistonning o'zida hali qonun va qonun osti hujjatlari u. Endi FIFA'ning hujjatlari undan ko'proq. Shuning uchun umumiy prinsiplarni hatto bil. Shartnoma qo'yotganingda, bitta bor-ku, juda ko'p faktorlar bor-da. Birinchidan, klubdagi professionalizm, ya'ni klub rahbariyatini
deylik o'sha pul berayotgan odamni pulni nima uchun beryapman degan savolni o'ziga o'zi ozgina berishi. Ikkinchi masala, muzokarani san 10 kun qolganda emas, deylik 1 oy qolganda boshla hatto. Hatto yurist bilan ishlab chiq. Mana Cooper bilan muzokarani eslaymanda. Biz o'zi bilan qilmadik muzokarani. To'g'ri, boshida deylik rozi bo'ldi u ishlashga, lekin o'sha detallarni kelishi kerak. Butun Yevropada ham boshqa o'sha o'zini masalan futbol rivojlangan davlatlarda hammasi shunaqa. Siz futbolchini o'zi bilan predvarительно kelishasiz, lekin undan keyingi 3 oyga futbolchi umuman aralashmaydi. Uni agentlari bilan, uni yuristlari bilan, uni kerak bo'lsa har bitta trenirovkaga kelsa qanaqa bo'ladi, oyligini qanaqa kelishadi, bonuslarini qanaqa, oxirgi o'sha bir shartnoma, bir 70 varaqli shartnomani kelishganingizdan keyin unga berasiz o'qish chiqishga. O'qisa har holda endi yuristiga ishonsa, yurist agentiga ishonsa, agenti bilan sel komanda ishlaydi. Ronaldo ham masalan bu o'zini o'zi brend qilishiga faqat o'zi emasda, uni atrofidagi komandasi qarasa sababchida. Ma'lumki. Tushunarli anaqa. Keyin bitta narsa bor-ku, futbolda masalan doim qiziqtiradi-da. Yoshlar o'rtasida chempionat bo'ladi, 16 yosh, 17, 18 da. Mana chempionatlarni ko'rib o'tirsangiz, masalan xuddi raqib komandaniki ham ba'zi payt o'zimizganiki ham yoshi mos kelmaydigandek tuyuladi-da. 16 yosh emas, 16 yoshga o'xshamaydi. Masalan, mana shuni qanaqada tartibga soladimi? O'shin FIFA masalan bitta davlatniki bo'lsa, masalan davlat o'zini futbol assotsiatsiyasi manfaatlarini himoya qilishini, masalan 18 yoshli bolani 16 yoshlilar chempionatiga olib borishni dokumentni soxtalashtirsa, misol uchun qanaqadir tartibga soladimi? Endi bunaqa narsa FIFA boya aytganimdek nodavlat nochora tashkilot, unga siz ixtiyoriylik asosida a'zo bo'lasiz. Ya'ni o'sha musobaqalari juda ham urvini, ya'ni darajasi yuqori bo'lgani uchun a'zo assotsiatsiyalar ularga a'zo bo'ladi. Bunaqa musobaqalarda o'sha 18 yoshdan buyog'iga tekshirish iloji yo'q. 211 ta davlat bor, 211 ta qonunchilik degan. FIFA har bittasiga individual deb tadqiq qila olmaydi. U umumiy prinsiplari, umumiy shablonlarni ishlab chiqqan, o'sha shablonlar asosida ularga aytadi, fair play deydi, targ'ibotda endi targ'ib qiladi, halol o'yin, boshqa endi siz no racism degan narsalar bor, shularni targ'ib qiladi. Lekin har bitta a'zo assotsiatsiyadan yosh kichraytirish masalalari bo'yicha kurashishni talab qiladi. O'shanga asosan ular pul beradi. Ya'ni FIFA har bitta a'zo assotsiatsiyaga o'zini qanchadir darajada deylik nima deydi, содержать degani o'zbek tilida nima bo'ladi endi? Ta'minlash uchun pul berib turadi. Nimaga pul beradi? Chunki har 4 yilda jahon chempionati o'tgandan keyin o'sha jahon chempionatini asosiy o'tkazilishiga sababchi bo'lgan a'zo davlatlar ular qatnashib o'sha jahon chempionat final bosqichigacha olib kelinadi. Ular orqali как бы FIFA o'sha marketing va huquqlar orqali pul ishlaydi. Va FIFAni asosiy ishi nima? Futbolni har qanday darajada rivojlantirish. Barcha maqbul vositalar orqali pul ham o'sha vositaga kiradi, shuning uchun har bitta a'zo assotsiatsiyasiga pul beradi. Pulni ham ular imminda prosta tak bermaydi. Ya'ni 10 ta 15 ta shart qo'yadi. Deylik, yarmini beradi-da 6 oy ichida mana bu narsani qilishing kerak. Ichida imminda mana shu yosh kichraytirishga ham qarshi kurashgin, qanaqadir dasturlarni qilgin degan ma'noda nima qilinadi? Shartlar qo'yiladi. Borib bu narsa auditorlik tekshiruvdan o'tkaziladi, keyin monitoring qilib boriladi doimiy ravishda. Buni endi qanchalik effekti bo'ladi, effekti bo'lmaydi, FIFAni o'ziga ma'lum. Biz ham o'zimizni davlatdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, mana 2015-yildan buyog'iga tug'ilganlar bo'yicha yosh kichraytirish absolyutno nolga teng desam bo'ladi. Nimaga? Chunki elektronlashtirildi. Biz ham o'zim ishga kelganimda 18-yilda biz barcha o'ynayotgan professionallar va terma jamoaga jalb qilinayotgan o'yinchilarni FHDOga berardik, Adliya vazirligiga berardik va tekshirtirardik. Endi sodda til bilan aytadigan bo'lsak, bitta hujjatni qalbaklashtirib bo'lmas ekan. Ya'ni siz tug'ilgan paytingizda sizga bitta spravka endi beriladi, arxivga bitta ketadi. Ya'ni siz tug'ilgan paytingiz o'zida u ikkinchi spravka berilgani arxivga sizga ma'lum qilinmaydi ko'pincha. Endi bu narsani qiziqmaganmiz ham, bilishingiz ham shart emas. Endi siz yosh kichraytirdingiz atayin. O'sha spravkani to'g'riladingiz, boshqa qildingiz. Arxivga berilgan hujjat turibdi-da asli. U chiqib keladi-da, ya'ni. Topsa bo'ladi. Uni topsa bo'ladi. O'sha narsani biz maksimalni
qildirdik, boshqa qildik. Ya'ni ular o'zi elektronlashtirilgan bu arxivdagi informatsiya. O'zi hozir elektronlashtirildi. Hozir masalan u spravka ham berilmaydi tizimga, prosta kiritiladi bo'ldi. O'zi sizga guvohnomani to'liq anaqa radomdan berishyapti-yu, shunday ham. Ha, to'g'ri. O'shaning uchun men 2015-dan bu yoqiga tug'ilganligim uverimman. Undan yo'g'iga endi mayli o'zlarining vijdoniga havola. Va yosh kichraytirish ancha kamaydi. Endi xalqaro darajada qanaqa? Xalqaro darajada deylik, Osiyoda juda qiyin. Chunki endi hozir Arabiston davlatlarida, arab davlatlarida даже ko'p men e'tibor berganman, biz xalqaro musobaqa o'tkazganimizda ko'pida pasportida tug'ilgan kuni 1-yanvar yoki 2-yanvar deb yoziladi. Yilni bosh yanvar oyi bo'ladi-da. Chunki ularda chet elga chiqquncha pasportga ehtiyoj bo'lmaydi-da. Shuning uchun buni oldini olish juda qiyin-da, xalqaro darajada. Ya'ni har bitta davlat individual o'zini qonunchiligidan kelib chiqib yondashishi kerak. No, O'zbekistonda ancha kamaydi. Qarang, u arab davlatlarida pasport hayotida olmoq kerak emasmi? Chetga chiqmasa. Men kuzatganim bo'yicha pasport nimaga? Men so'raganman buni o'sha nimalardan, terma jamoalarning vakillaridan so'raganman. Nimaga hammasi yanvarda tug'ilgan desam, bilasan, bizda davlat ichida pasport shart emas, qanaqadir boshqa hujjat bor ularda. No, pasport именно mana bunaqa chet elga chiqadigan pasport kerak emas. Men zagran pasportga o'xshab alohida qilsa kerak edi, ularni ichki pasporti boshqacha bo'lsa kerak. Ya, va tug'ilgan yilini unaqa bo'lgandan keyin qanaqa qilib aniqlaysiz? Afrikani vakilisiz deysiz, Osiyo futbol konfederatsiyasi vakilisiz, kelyapsiz, hammasi yanvarda tug'ilgan. 18 yoshdan oshgan uje, uni anaqa ekspertiza qilsangiz ham chiqmaydi, uje suyagi shakllanib bo'lgan bo'ladi-da. Men uni o'yladim bayaq anaqa Kanadada xokkeyistlarda anaqasi bor, istoriyasi bordi-yu. Faqat yanvarda, fevralda boshda tug'iladiganlarni oladi, chunki arab davlatlarida nargi dekabrda tug'ilganiga qaraganda baqvatroq bo'ladi. Keyin yana bitta masala, mana Afrika davlatlari. Afrika davlatlarida umuman daje ba'zilarida davlatchilik mavjud emas. Ya'ni normal davlatchilik, ya'ni qonun mavjud emas. Qanaqa qilib ular hujjat olib, jahon chempionatiga kelgan paytida ham agar e'tibor bersangiz, 16-17 yoshlarida ular kamida 20-21 yoshga o'xshab ko'rinadi. Juda tabiiy holat va buni tekshirish iloji yo'q hech qanaqasiga. Agar tekshirish iloji bo'lganida hozir kungacha bu narsa bartaraf etilgan bo'lardi. Chunki uje adashmasam 30-35 yildan beri o'tkaziladi-da bunaqa musobaqalar. Endi ya'ni demoqchiman, o'ylab ko'rishgan bu narsani oldini oladigan qanaqadir hozir kungacha mexanizm mavjud emasligi uchun mayli endi lekin masalan deyishganda topib olishsa yaxshigina jazo berishsa kerak misol uchun aniqlanib qolsa masalan chetlatib yuboramiz og'irroq jazo bo'lsa shuni risk qilishga arzimaydigan da texnik mag'lubiyat yoziladi birinchisi jamoangizga chunki siz o'zi yosh katta nimani tushirgan bo'lasiz va musobaqani o'sha reglamenti bo'yicha yana qanaqadir og'irlashtiruvchi holatlar mavjud bo'lsa o'sha tartib intizom qo'mitasi o'z jazo beradi. Keyin yana qanaqadir holatlar deylik, qanaqa holatlar bo'lishi mumkin? O'sha futbolchi emas, bir yoki birdan ortiq bo'lishi mumkin-da futbolchilarning miqdori. Demak, assotsiatsiya ham bu yerda aralashgan yoki o'sha mutasaddilari aralashgan bo'ladi. O'sha tekshiruv jarayonida aniqlanadigan narsa. Nu qisqacha shu. Endi meni fikrimcha O'zbekistonda oxirgi yillarda ancha kamaydi. Bu narsani o'zi bilasizmi, yosh kichraytirishda asosiy sababi nima? Men terma jamoa darajasida aytmayman. Endi bari terma jamoaga ham ana pastki quyi hududdagi musobaqalardan terilib keladi-ku, saralanib keladi. Bizada hozir kungacha ham bor bu narsa. Bizada o'yin sport turlari uchun alohida ustama tizimi mavjud emas. Endi mana hozir oxirgi akademiyalar uchun alohida qilishdi. Ufani huzuridagi akademiyalar uchun alohida qilishdi. Nimaga mavjud emas? Men qisqacha tushuntiraman. Rezultat uchun ustama berish amaliyoti bordi. Ya'ni yutsa qanaqadir pul beradi. Bolalar o'smirlar sport yoki futbol maktabining murabbiyisiz. Oyligingiz deylik o'rtacha 3 million deb hisoblaylik. O'zingizdan ham kam bo'lishi mumkin-da, endi ana soatingizga qarab. Yo'q. 3 million olishingiz uchun siz o'sha bir oy davomida qanaqadir yuklama bo'ladi, uchimni yuklama deydi. O'sha yuklamani bajarishingiz kerak. Sizda endi har 2 oyda, 3 oyda bir musobaqa bor. 14 yoshda, 15 yoshda, 12 yoshda, 13 yoshda shunaqa musobaqalar bor. Ammo musobaqalarda siz 1-chi, 2-chi yoki 3-chi o'rinni olsangizgina, o'tda ham mana O'zbekiston chempionati deyilgan. U 6 oyda bir o'tkaziladi-da. Olsangizgina sizni oyligingizga 3 barobar, 4 barobar nadbavka beriladi. Ya'ni ustama beriladi. Ya'ni siz 3 million olayotgan joyingizda 12 milliongacha oyligingiz chiqarishingiz mumkin.
yutsa, o'rin olsa. Musobaqa darajasida. Ha. Endi trenerlar nima qiladi? Trenerlar 12 yoshlilarni musobaqasiga 2 ta 13 yoshli yoki 14 yoshlini tiqib yuboradimi? Yutish uchun da, ya'ni bu ham obyektiv, ham subyektiv sababda. Oyligini ko'paytirish uchun agar u to'g'ri ishlasa, uni hech kim rag'batlantirmaydi. Agar u ozgina mana bunaqa ishlasa, demak oilasini yaxshi boqa olishi mumkin. Bu o'zi qilmasa ham boshqa nar kamanda shunaqa qilsa, agar o'zi qilmasa ham boshqa kamanda qilsa, uni ko'radi. Men ham qilsam bo'lar ekan deb ikkinchi musobaqaga u ham o'zi bir-biridan motivatsiya oladi-da. Mana shu narsa sabab bo'lgan yosh kichraytirishga. Va hozir nimaga yo'q? Hozir uje tendensiya ozgina boshqa tomonga qarab ketyapti. Ya'ni deylik, siz bolalar o'smirlar sport maktabidan yuqoriroq daraja, ya'ni akademiyaga, futbol akademiyasiga siz bola chiqarsangiz, siz uje oylik nadbavkangiz bor, ya'ni ustamangiz bor. To'g'ri, u 1-2-3 barobar bo'lmasligi mumkin. Qancha ko'p chiqarsangiz, shuncha ko'p. Rag'bat tizimi o'zgaribdi-da. Ha, rag'bat tizimi sal endi boshqa tomonga o'zgargani uchun kamaydi. Lekin bu to'liq yo'q bo'lib qolmadi. Baribir endi o'rtacha oylik ko'p yaxshi bo'lish kerak-da. Ha, to'g'ri. Bu o'sha hamma narsa o'zi rag'batga bog'liq o'zi. Rag'bat qanaqa bo'lsa, odam o'shanga tomonga qarab harakatlanaveradi. Prosta yosh kichraytirish rosa, biz ham kichkinada maktab bo'yicha masalan musobaqa bo'lsa, yosh toifa bo'lsa ham, men juda ham kichkinaroq bo'lgani uchun oldinroq aytganman, men kichkinalar safida ham qo'shilib, men ham o'ynatardim misol uchun. Yutish uchun, men ham keyin tushunganman, u biz yutsak borib, o'qituvchining oyligiga narsa qo'shilar ekan. Ana, joy. Shunaqa. Joy bor. Telefoningizni vibratsiyasini ham o'chirmasangiz, ovoz tushyapti-da. Bir minut. Ma ishtaman telefon qilavermagin. Yo'q, chiqmadim. Dublyorga o'tish uchunmidi? Akademiyada o'qib yurgan bo'ladi-da u. Yoshida 2017 masaga undan ham oldin ekan. 2014-15 yil atrofida. O'sha bola o'qib yurgan vaqtda keyin u aytdi, dublyorga o'tishim uchunmi dedi. Xullas futbol tashlab ketdi-da. Nimaga tashlading deganda, dublyorga mi, qaysigadir o'tishim uchun $1000 so'rashdi mendan dedi. Keyin boshqa komanda, Shurtan nima, qaysidir komandasini, yoshlar qanday komandasiga o'tgan ekan. Kichkina ozroq summa pul berib turardi unga. Qanchadir oylik pul berib turilardi kichkina bo'lsa ham. No, xullas bo'shab vafsha boshqa ish bilan shug'ullanib ketdi. So'ramoqchi bo'lgan narsam, o'sha vaqtda shu tema bo'lganmi yoki u bola aldaganmi, tipo uni itak olishmagan, u takoy pul so'radi deb yurgan. Yo, u vaqti rostdan shunaqa situatsiyalar ko'p bo'lganmi? 2015-16-14-yillar. Paytda aniq masalan hozir o'tish uchun keyingi etapga bo'lmagan deb fikr. Yo, yo, yo'q. Qarang. Yonida ham bo'lmagan. Qiziq. Nasafda shunaqa bo'lganmi demoqchi emasman. Umuman shunaqa keyslar bo'lganmi o'sha vaqti? Bor. Hozirgacha bor. Ya'ni bitta etapdan ikkinchi etapga o'tish uchun qanaqadir summa. Gap nasaf haqida ketmayapti hozir. Hozir ham bor. Qo'lingiz bilan ushlamagan bo'lsangiz, qanaqadir fikr bildirish noto'g'ri, lekin eshitamiz, ko'p eshitamiz bunaqa narsani. Men ishlagan joyda bitta nima deydi, bir prinsipga guvoh bo'ldim-da. Ya'ni agar siz yaxshi futbolchi bo'lsangiz, ya'ni shunchalik iqtidorlisizki, siz o'zi birdan yarq etib ko'rinyapsiz. Mana Shomurodov deylik, Otabek Shukurov, Odil Ahmedov, mana biz hozirgacha masalan tan olamiz, ularni hozir o'ynayapti. Jaloliddin Masharipov, ular o'zini o'zi brend qilgan futbolchilarda va men ishonmayman shular kimgadir pul berganiga. Daje o'zlari ham pul berganman degan bo'lsa ham men to'g'ri ishonmayman u narsaga, chunki yaxshi futbolchi hech qachon qolmaydi. Deylik, Nasafda bo'lmasa boshqa komanda olib ketadi uni. Men hozir ham kuzatyapman shu narsani, chunki akademiyalar bilan ishlayapmiz, klublar bilan ishlayapmiz. Yaxshi, normalni futbolchini hamma qidiradi. Hamma har qayerdan qidiradi. Endi pul so'rash masalasi bor. Hamma futbolchi deylik, hech kim 17 yoshida zo'r futbolchi bo'lib ketadi deb aytib bermaydi. Masalan, 18 da, kimdir 20 da, kimdir 21 da bo'lishi mumkin-da. O'sha periodda u o'sha komandada yurishi uchun endi trenerlarda vaqt yo'q-da unga. Men sen bilan shug'ullan, nima qilaman? Undan ko'ra shu pulni bersang, mayli, imkoniyat berishi mumkin deydi-da. Bu kak uni orqasidan ham pul ishlash birinchidan. Ikkinchidan, men senga vaqtim ketkazib, nima qilaman degan munosabatdan kelib chiqadi-da. Keyin kimdir pul bergan bo'lsa va agar zo'r bo'lib ketgan bo'lsa,
keyinchalik masalan talantni bilan boshqa bilan qanchadir summa berib zo'r bo'lib ketgan bo'lsa odatga aylanib qoladi. Yo, bu odatga aylangan o'zi. Aylangan. O'shaning uchun ham kim zo'r bo'lib ketdi degan, kimdan boshlandi degan shu nuqta. Yo, odatga aylangani uchun ham mana shu tendensiya ketyapti-da. Shu pul bermasang seni yaxshi musobaqaga olib bormaydi. Pul bermasang, deylik, sen ko'zga ko'rinmaysan. Zapasda yuraverasan. Kelib chiqadigan narsa-da. Mana siz shkolaga bordingiz. Shkolada siz prosta summa kattarib ketaveradi. Futbol elementlarini o'rganasiz-da. Bizada futbol shkolalari juda boy emas. Ular baribir ota-onani qanaqadir ma'lum bir moddiy nimasiga qarab qolgan joyi bor. Shunaqa. U yoki bu chet el musobaqasiga borsa ham agar o'sha shkolani mutasaddilari yaxshi bo'lsa, o'zini hisobidan olib boradi, bo'lmasa o'sha pulni prosta ota-onalarga sochib yuboradi. Ota-onalarga sochadi. Agar xohlasang, $100 bor, mana shunaqa musobaqa bor, borasan. Bu musobaqaga bormasa, uni na chet el scout kuzatadi uni, na videoga qanaqadir chiroyli qilib paxtakorga bera olmaysiz-da. Mana men bolam, mana musobaqa, xalqaro musobaqada qatnashdi. Bu qancha ko'p bo'lsa, siz как бы PR qilishda, endi nima qarasangiz, futbolchini, unga ham bari pul ketadi. Bizada imini mana shu sistema ota-onasi boy bo'lsagina sal ishlashi mumkin-da. Umuman deylik kambag'al bo'lsa yoki bo'lmasa umuman puli yo'q bo'lsa, unda yo siz Odil Ahmedov bo'lishingiz kerak, yo Eldar Shomurodov bo'lishingiz kerak. Ular bo'lsa ham bo'lmasligi mumkin-da. Yo, ular bo'lsa ham bo'ladi, qachonki u hamma joyda yorib chiqish kerak-da. Qarochi, baribir trener ham musobaqaga olib ketayotganda hamma puli bor, biroz talant yo'qlarni olmaydi-ku. Deylik 5 ta pul bor bo'lsa, to'xta, o'ynam, o'ynashim kerak, 6 ta talantlini olib ketadi-da. O'shani orasida bo'ladi ular qardoy. Yetishim kerak bo'lib qolsa, o'sha joyi bor-da. Bekordan bekor bordi-ku, emas? Juda ham ustama qo'shilish kerak. Shu, asli haqiqat ham shu-da. Asli haqiqatan mana mana shu narsa sekin-sekin kelavergandan keyin bu nima? Tizimlashtirish, tizim yo'qligida. Bolalar futbolida oxirgi 18-dan beri mana akademiyalar tuzilib, o'sha bola deylik zo'r talanti bormi, qayerqadir borish imkoniyatiga egami, mana imkoniyat kamligida. Mana deylik 36 million aholiga 12 ta Superliga klubi. Adashmasam 8 ta yoki 10 ta Pro Liga klubi. Bitta bir 15 ta chiqadi yo chiqmaydi 1 liga klubi. Bitta 1 liga ham yarim professionalda. Davlat tashkilotlari bor. 20 ta klubda, 20 ta klub degani 45 tadan o'yinchi bo'lsa ham, g'adatda 2,5 mingta futbolchi deganda professional futbolchi. 36 million aholiga 2,5 mingta professional futbolchi juda ham kam. Juda-judalar kam. Nimaga? Chunki sizni o'zingiz akademiyalar, deylik, bolalar o'smirlar sport maktablari, xususiy akademiyalardan 100 minglab 1 millionlab odam bolalar chiqadi-da, 18 yoshda masalan futbol o'ynashdi, deylik, zo'r bilmaslik mumkin, futbol o'ynashdi biladiganlar. Ular klub qidiradimi? Klub qidirgandan keyin klubda kim? Murabbiy, trener yoki bir anaqa rahbar o'zi 20 ta o'yinchini olib olgan, yaxshi o'ynaydiganlarni terib olgan o'zi. Qolgani o'zi stavkada buyoq. Tushunyapsizmi? Siz borasiz, zapasnoydan ora-oraga chiqarib turish sharti bilan. Yo'q, menga san pozitsiya yaxshi emas ekan, kerak emassan. Hay, xohlasang mana shuncha stavka ber, mayli, prosmotr qilib ko'ramiz deydi. Bu obyektiv kelganda, agar shu bola bir vaqt o'zida 10 ta klubga topshirsa-yu, o'sha 10 ta klubda nehvatga bo'lsa edi, ya'ni talab taklifdan taklif talabdan ko'ra ko'proqda. Taklif ko'p bo'lgandan keyin ana talab xohlagan narxini qo'yaveradi. Iqtisodiyotda nima shunaqa, shunaqa. Tushunyapsizmi? Taklif qancha ko'p bo'lsa, ehtimol klubga 45 ta o'yinchi olish mumkin. Xo'p, qarang. Bizada mana qanday masala bor-da. Shu narsa bo'lmasligi uchun ham bo'lib chiqiladi-da. Pro liga, tam 1 liga va professional ligaga bo'lib chiqiladi, super ligaga bo'lib chiqiladi-da. Xo'p, bizda bo'lib bor-ku, yo prosta nima super ligadan tashqari boshqa klublar ular вообще obro'i yo'qligi uchun ularga borishmaydimi? Bizada faqat super ligadagi klub emas-ku. Hamma klub ham super ligada deylik, o'rtacha oylik masalan, joriy yaqinda aytdilar, 15-20 million dedilarmi? O'sha 15-20 million bo'lsa, o'sha quyi klubga tushib ketaverganingizga pasayib ketaveradi-da. Endi deylik, siz hozir men Lokomotiv deylik, Superligaga yurib, pastga tushib ketsa, oylik kamayib ketib qoladimi futbolistlarim? Oylik kamaymaydi, ularda zadacha o'zgaradi, oyligi qanaqa ma'noda kamayadi. Keyingi yilga agar shartnoma qo'yotganingizda, siz Pro Ligani bo'lgani uchun yangi futbolchini olayotganingizda, siz 15-20 million oylik bermaysiz ularga. Zadacha nima? Superligaga chiqish.
unga superliga o'rindagi o'yinchi kerak bo'lmasligi ham mumkin. Pastroq bo'lsa ham bo'laveradi. Shunaqa. A bu klubda ahmoqlik emasmi, kechirasizlar? Endi bir yil qimmat narxga pul to'lab yurmaydi-ku, masalan, qimmat o'shunga superligaga chiqib qoladi-ku. Alibom kamayadi smeta. Masalan, superligada siz 60-70 milliard so'mga agar smeta qilib yaxshi o'ynayotgan bo'lsangiz va o'sha smeta asosida siz superligadan pro ligaga tushib ketsangiz, ya'ni qo'pol qilib aytganda o'sha smeta o'zini oqlamagan bo'lsa, sizga homi hech qachon pro ligaga ham 60-70 milliard keyingi yilga bermaydi. Avtomatik kamayadi. Avtomatik PFL bermagandan keyin siz o'zi taklifingiz ham anaqa bo'ladi-da. Kam bo'ladi. PFL o'zi klublarga pul beradimi? Yo'q, PFL klublarga pul bermaydi. Umuman bermaydi. U PFL o'zi klublardan pul oladi-yu, o'zi qatnashishi. PFL professionalni futbolni liga. PFL musobaqa o'tkazuvchi tashkilot. Как FIFA. Musobaqani yuqori saviyada o'tkazgan holda kerak bo'lsa, mana ularga pul berish uchun o'zi tashkil qilingan aslida. Translyatsiya huquqidan olgandan keyin unga ularga o'zi pul berish kerak. Bizada prosta hali translyatsiyalar to'liq mana klublarga pul berish kerakmi? Ya'ni PFL logikasi bo'yicha, ishlash logikasi bo'yicha translyatsiyadan kelgan pullarni olib, translyatsiyadan pul olib, bir qismini taqsimlash kerak. Keyin klublarga berish, chunki menimcha boshqa davlatlarda shunaqada liga pul beradi-ku. Shunaqa. La ligada ham nechinchi o'rin olishingizga qaramasdan o'sha o'rindagi darajangizga qarab pul beradi-ku. Otta anaqa koeffitsenti bor. Da. Masalan, La ligada eng ko'p pulni Barsa bilan Real oladi. Nimaga? Chunki ularni ko'pchilik ko'radi. Translyatsiyasi va rezultati ham shunga yarasha. O'rin menimcha unaqa katta ahamiyatga ega emas. APLda ham xuddi shunday koeffitsient va APLda kerak bo'lsa translyatsiyadan olinadigan pul Chempionlar ligasi beradigan mukofotdan ko'ra ancha yuqori. Endi hozirgi yangi formatida bilmadim. Oldi shunaqa edi ancha. Yo'q, hozircha ular Chempionlar ligasi uncha qiziqmagan. Qarang, unda liga bermayapti pulni. Okay, hokimlar beryapti, boshqalar beryapti asosiy pulni. Bunyodkor bilan Lokomotiv nimaga bo'ldi? Endi yaxshi savol, lekin bu man javob beradigan savol. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, shaxsiy fikr. Homiy o'zgargandir. Yo'q, men qarayman. Tur, yo'q, homiy. Okay, mayli, masalan, siyosiy masalalarni qo'yib qo'yaylik-da, men Turil oldidan Bunyodkor normalroq klubda hozir keyin nisbatan. Men Bunyodkorni endi aytaram, shkollar yopilib ketdi-yo. Yo'q, unda emas, unda emas. Pul masalasidan bo'ldi-yu. Men o'zim shaxsiy fikrim aytaman sizga. Avtobuslarni sotishga majbur bo'ldi-da ular. Qarang, Bunyodkor deylik 2008-2009 o'sha u payt gullagan davri uni-da. Paytida qarzlari yopilmaganda. Keyingi qoldir. Doim shaqa bo'ladi o'ylashganda. Denilsonning qarzlari yopilmagan bo'lib chiqdi. Keyin bu yangi rahbariyat paytida ham mana Shomurodovni sotganda yoki bo'lmasa deylik yaxshi futbolchilarni sotayotganda ham transfer siyosati umuman noto'g'ri olib borildi. Noto'g'ri olib borilish natijasida kelgan pulni ham qanaqa sarflashdi uni bilmadim. Qarzlarga yo'naltirilmaganligi aniq. Qarzlarga yo'naltirilganda bu hozirgacha yechilib ketgan bo'lardi. Ancha bo'lib ketdi. Va qarzlar yig'ilib boraverilgandan keyin siz unga 100 milliard bermaysizmi klubga har oy? Har yili deylik. U foydasi yo'q. Uni nimasi ham bor, qarzdagi protsent ham qo'shilib bor. Maqsadli ishlatilmagan birinchidan. Keyin tizimli muammolari, mana qarzlari yig'ilgan, bu yoqda maqsadli ishlatilmagan pul, ular faqat rezultatga urg'u beraverdi. Hozir ham men bir ikkita legionerlari bor. Endi men o'zim shaxsiy fikrim, kimgadir masalan kamsitmoqchi emasman. Klublar legioner olish siyosatiga hech tushunmayman. Bor, qanaqa tartibda olishadi, nimadir kriteriya qo'yganmi o'zlariga? Qachon qarasangiz, ili serbiyalik, ili Belarusiyadan, ili Rossiyadan. Chiran. Endi men uni Stanovich. Ana dedi, podpolni sababini bilaman. Bu narsa. Ayta olmaysizmi? Yo, arzonligi uchundir. Aytsak, qanaqadir ularga serblarga nisbatan kamsitib qoladi-da, shuncha qo'ymay uni aytmaganimiz yaxshi, lekin uni bilaman men. Arzonligi emas, 100%. 100% arzonligi emas, u yerda boshqa narsa bor. Yaxshi o'yinchilar oladi ba'zida. Stanovich qarang, qanaqa normal o'ynaydi. Yo, o'sha yaxshi o'yinchilarni kim olib kelgan? Hozirgacha ham Nasaf olib kelgan. Ha, Chiran ham Nasaf olib kelgan. Nimaga? Chunki Nasaf faqat videoga qarab olishmayapti-da. Ha, o'zini ham o'ynatib ko'rishyapti-da hozir markazida. So'ragan pulini ham berishar balki. Da, balkim. Shuning uchun endi o'zimni sizlar nimandir bilyapsizlar, men tushunmayman borku, bular nimandir. Sen maqola o'qimagan ekansan-da, men o'sha maqola vafshi mashhur bo'lib ketuvdi. Guardian'da chiqdimi? Bitta katta jahon nashrida chiqib ketuvdi. O'zbekistonda futbol anaqasi degan, tipo
biznesi degan narsa chiqib ketyapti. Shuning uchun sizlar birovlaring tushunyapsizmi? Men o'shandan bilaman, taxminan o'shanaqa sabab deb o'ylayman. Toshda bilmayman, qayerda bilaman. Deylik, uslovni serpla demaylik. Legioner futbolchi 30 yoshdan oshdi. O'zi karyerasini oxiri. O'zbekiston kelyapti. Siz mana klubni rahbarisiz. Qaracha men o'ynayman deyapti. Mana meni backgroundim zo'r, mana zo'r klublarda o'ynaganman, Yevropada o'ynaganman, boshqa qilganman. Yaxshi ekan. Rahbarga mana homiyga ham olib kirishga yaxshida uni rezyumesi. Qadadi, "Bo'ldi, men senga qancha oylik xohlaysan?" dedi. 5000 deyapti. Men masalan 5000 dedim. "Bo'ldi, qadadi, shunday homiyga kiryapti 10 mingga nima qilib chiqyapti?" Ashara. Mani Yevropali bu deydi. Yevropali. 5000 olgan bir yil davomida, keyin oxirida bilib qolyapti oyligi 10 mingligini. Keyin jalba qilganda. Keyin anaqa legionerlarning puliga soliq ham to'lanmas ekan-ku. To'g'rimi? Nimaga? Bonus puliga soliq to'lanmas ekan. Nimaga? Yo, bonus puliga ana o'zi kak chetel mutaxassisi sifatida qaraladi-da, ularga shu foyda soliq anaqa jismoniy shaxslar daromad solig'idan ozod. Bonusiga faqat adashmasammi? Bunda bonusiga faqat bonusiga rag'batlantirish. Yo'q, men xo'p, Bunyodkor, okey, Lokomotiv ham xuddi shunaqa. Chempionat saviyasini ko'tarishni qilingan o'zi. Eng ana yaxshi niyatda qilingan narsani o'sha boshqacha ko'rsatdi. A, Lokomotiv ham shunaqa istoriya ham? Lokomotiv nimaga? Yo'q, futbolchilarning qadrlanmadi. Lokomotivda o'rtada inqiroz bo'ldi. Lokomotivda xomiy masalasi asosan. Temir yo'llar edi ularda xomiy. Endi temir yo'llar bo'lgani bilan temir yo'llar Lokomotivdan boshqa. Temir yo'llar juda boy. Temir yo'lni qara, temir pozga chiqib ko'rganmisan? Boyga o'xshaydimi? Yo, endi nima deydi, ular dahodini adashmasam 80-90% passajirskiydan emasda, nima boshqa nima. Bilasizmi, shishenya aniqlanganmidi ulardami? Yo'q, Lokomotiv yaxshi temir yo'l boshqa olmay desak, temir yo'l uchun bu likvidniy tovar aslida. Klub unaqacha bir katta foyda keltir, foyda emas, zarar. Ijtimoiy qanaqadir nima bo'lmasa kerak. Siyosat uchun, da, ijtimoiy siyosat uchun. Va Lokomotivda byudjeti qisqarib ketgan. Oxirgi 2-3 yilda byudjet qisqarib ketdi. O'shaning hisobiga. Keyin bularda menimcha o'sha mutaxassislarni olib kelishda ozgina qanaqadir e'tiborsizlik qilinganmi? Lekin ancha yaxshi, tashkiliy jihatdan ancha yaxshi ishlaydigan klub. Daje men Bunyodkorni bilmadim, masalan, Lokomotivni men 100% ishonch bilan ayta olishim mumkin. Toshkentda Lokomotiv o'zini o'zi nekak bi moliyalashtirishga harakat qilayotgan eng aktiv klublardan bittasi. Shunaqa, chunki ular xomiy qidiradi, kerak bo'lsa mana ijtimoiy tarmoqlar bilan ham yaxshi ishlashyapti. Bunyodkorni men biror marta ko'rmadim qanaqadir ijtimoiy loyiha deylik, YouTube'da yoki Instagram'da qanaqadir bir Bunyodkor stadion topchilarini qo'llab-quvvatlaganini. Stadion topchiladi Bunyodkor. Ya, bilasizmi, stadion Merimi. Yaxshi, stadionam. Siz klubsiz-da, faqat xomiyning puliga qarab qolishingiz noto'g'ri-da. Tembole sizda agar deyarli tayyor infrastruktura va bironta boshqa klubda bo'lmagan infrastruktura bo'lsa-yu, siz bundan foydalanmasangiz, menimcha sal noto'g'ri bo'ladi. Men yaqinda nimani ko'rdim-da, Nasafda Rossiyan klub bilan o'ynagandi. Iman ularni kontaktiga kirdimda, kontaktida ular o'sha yerda o'tirar ekan, menga qiziqdi u jamoani. Do'st tovarishki match bo'lgan. I qarayman, klubni yuritadigan nimalari, klubni o'sha sotsialniy sechini VK'sini yuritayotgan odamlar. Masalan, bizda ko'pchilik, pasti hamma klub kommentni o'chirib qo'yganda. Fan klubni o'zi ochgan kanallar bor Telegramda. Se, ular komment ochib qo'yadi, o'sha yerda gaplashishaveradi. A klub bilan o'zi kommentlarni o'chirib qo'ygan, chunki suka deydi, boshqa narsa deydi. VK'ga kiraman, ularning klubi juda kichkina klub ekanda. Aslida kichkina shaharda, kichkina klub, no minglab kommentlari bordi, aktiv odamlari. Keyin boshqa stranitsalarini ham ko'rdimda, qarab borsam, ular klubda oddiy hayoti, zavtrik qilishlarigacha futbolistlarini, odatiy suhbatlari, vayinla olar ekan futbolistlari bilan, qanaqadir bir nima deydi, o'shani yuritadigan odamni o'zi, VK'ni yuritadigan o'zi kommentlarga javob berib o'tirib, mashina qilar ekanda. Oradan bu narsaga e'tibor bergan 4-5 oy bo'ldi. Nimaga bizan klublar faqat stadionda chiqqanda ko'rayapmiz asosan dirdimda. No oxirgi momentlarda tendensiyaga e'tibor berdim. Andijon, Navbahor, Nasaf, Paxtakor ham sal uzoqroq, juda
mana shu 3ta klub Instagramda yoryaptida oxirgi bo'ldi 2-3 oyda mobil blogerov topganmi bilmayman. O'zbekistonda 4ta klub bor deb o'ylaysizmi? Muxlislarga qarata Paxtakor, Nasaf, Navbahor, Andijon. Yo, Paxtakor jim, Paxtakor. Paxtakorchilar bor-da prosta. Da. Uni yo'q, yo'q bo'lib ketmagan. Yo'q bo'lib ketmagan, prosta qanaqa desam, Paxtakor u ligani yutib keladigan komandada necha yildan berida, lekin sotsialniy sechda почти yo'q klubda. Top olmaysiz uncha-munchada Paxtakorda bir ham topich qilinadigan publiklarni-da. Andijon, Navbahor yoki deyli mana Nifchi, Nasaf oxirgi paytda yorib-yorishibdi-da. Skechlar qo'yishadi, qanaqadir kulgili narsa memlar qilishadi. Oddiy futbolistlarni yarim soatli prosto suhbatlarini qo'yib yubordi Nasaf yaqinda-da yoki Andijon masalan qo'yib yubordi. Ya'ni klublarni bunaqa yaqin bo'lishi sekin-sekin chaqiradi odamlarni stadionga-da. Menimcha, mana bu biz aytayotgan Lokomotiv ham, Bunyodkor ham, boshqa klublar ham eski sistemada qolib ketgan klublar qolib ketyapti, ya'ni homiysiz, boshqasiz. Mana bu Andijon, Navbahor, Nasaf va boshqa klublar da haligacha ular o'sha hokim beradigan yoki hokim qaysidir tashkilot orqali homiylik qilayotganiga baribir asosiysi o'shanga bog'lanib qolgan. Но всё-таки bu klublar sekin-sekin boryapti, shtobi kommerchiskiy kompaniyalarga ham sekin-sekin ularga pul berishni boshlaydi. Nimaga? Chunki ular minglab, yuz minglab promoter nimalarni olyapti. E'tiborda olyapti. Andijonliklar keldi, masalan, tasavvur qiling, ertaga 100 mingta andijonlik qayerdadir komment yozib promoter qilishni boshlasa, nimaga masalan uzum borib reklama bermasligi kerak? Nimaga uzum Andijonni stadionda uzum degan yozuvni qo'yib qo'yishni xohlamasligi kerak? Ya'ni klublar shunga qarab boryapti-da, ijtimoiy tarmoqlarning qadrini tushunib yetyapti-da. Tushunib yetgani, lekin qarada mana ko'p juda ko'p professional klubni Instagrami yo'q, boshqasi yo'q. Noprofessional futbol o'ynaydiganlar bor-ku. Paxtakorchilar qiziqmaydi bu narsaga. Paxtakorchilar choy damlab qo'ysangiz, dago'ya, ko'k choyda. Unwanted boys-mi degani bor-ku, Instagrami bor hammasini. Ana shu bolalarni futbol o'yinini ko'rsangiz, stadion to'lgan bo'ladi-da, bor, men jinni bo'lib qoldim o'tgan safar. Muncha odam qanaqa ligada yo'q. Hozir Lokomotiv bilan birgalikda qilishyapti-da. Nimagadir Bunyodkorda qilisha olmayapti shuni. Bunyodkorda undan ham menimcha ko'proq bo'lsa kerak, ya'ni Bunyodkorda o'yiniga buncha muxlis tushmasa kerak deb o'ylayman-da, agar uni o'ynasa. Shu rostdan ham-da, bularni o'yiniga no professional. Oddiy ham. Chunki ular mashhur-da, sotsiyetda mashhur-da. Bizada futbolchilar rostdan mashhur emas, lekin yo'q, bizada futbolchilar bilan o'sha PR bilan, deylik, Instagrami bilan ishlaydigan nima yo'q. Menejerlar bor bo'lsa ham, futbolchilarning o'zi ishlamaydi ular bilan. Men oddiy misol, Eldor Shomurodovning profiliga kirsanglar, pastda reklama ko'rmaysizlar-da. Oilasi bilan tushgan rasmlar bo'ladi. Asosan shunaqalar. Shaxsiy sahifada. Endi men qiziqib ko'rdim, juda ham qimmat ekan reklamasi. Ba'zi bir yaxshi banklar ham o'ziga pozvolat qila olmaydi. Nimaga unaqaligiga men tushunmadim lekin. Ya'ni nimaga imenni shunaqa qimmat qilib qo'yganiga tushunmadim. Balkim uni prinsipi shunaqadir. Lekin futbol faqat hozirgi kunda futbol o'ynashdan topiladigan daromad emas-da. Masalan, Ronaldoni ham, Messini ham, Messi Ronaldo qilgan uni faqat futbol emas. Aslida. Reklamalar. Uni reklamasi dahshatli darajada. Chips qanaqa reklama qilishardi Messi, Ronaldinho'lar. Imijiy huquqi-da, to'g'rimi? Ya, imijiy huquqi, o'sha Instagramdagi ijtimoiy tarmoqlardagi reklamalari nimaga o'zbek futbolchilari bor, yaxshi futbolchilar bor-da, nimaga foydalanishmayotganiga men ko'pincha hayron qolaman. Siz to'g'ri aytdingiz, klublar endi tushunib yetdi-da bu narsani. Ya'ni klubda bilasizmi, bu narsani tushunib yetish uchun o'sha klubning rahbariyati ham sizdek fikrlash kerak. Hatto bir fikrlamasa ham shunga yaqinroq fikrlash kerak-da. Mana shu narsani tushuntirsangiz, deylik, sizga o'xshagan bironta yosh blogerimi yoki bir o'sha bir fanat bo'lsa, deylik, Andijon aka, mana shunaqa qilsak yaxshi bo'ladi. Bo'pti, mayli, qilamiz deyish kerak-da. Bor, boshim qotirma desangiz, hech kim qilmaydi-da u narsani. To'g'ri. Yo'q, ko'p narsaga bog'liq-da, futbol shunchaki anu homiyda mablag'i aniq kelib turadigan bo'lsa, aniq biznes bo'lmasa, masalan, ustamalar, rag'batda, bitta ham rag'batda, agar odamlar ba'zilariga-da qiziq emas-da bu narsa. Bo'lmasa, bo'lmaydi. Abbosbek Fayzullayev ham CSKA-ga o'tgandan keyin men CSKA-ni ijtimoiy tarmoqlarini ko'rardim-da. Nimaga bizada klublar shunaqa narsa qilmaydi derdim-da. Faqat tarkibni qo'yadi,
и бўлди там, ўйин бўляпти деб қўяди. Бўлди. Бунақа видео Аббос билан интервью қилади улар. Болаликини сўрайди баъзида ёки оддий қанақадир бугун қанақа бўлди сан учун матч. Просто овқатланаётганда ёки меҳмонхонада ўтирганда-да гаплашиб ўтиради. ЦСКАни SMM менеджери қилади-да. Расман бутун Ўзбекистонни қаратади. Да-да-да. Ано борди-ку. Педро борку, ўшани қўйиб қўяди-ку. Нимага Аббосбек Файзуллоевни фақат чиқаряпсан? Си лайкларни кўраётган бизни нимамиз, SMM-чимиз деди. Педро o'ynayotgan bo'ladi. No, menga yoqayotgan tarafi bizani 4-5 ta klubimiz bo'lsa ham shu narsani tushunayotgan edi. Men masalan fanatlarni tortishuvi yoki tam futbolistlar odamga aylanyapti-da, qo'pol qilib aytganda. Ya'ni men Igor Sergeyevni faqat futbolda qishiq tepayotganini ko'rmasligim mumkin-da, hayotda yaxshi odamligini ham ko'rishim mumkin-da, ishonch bildirishim mumkin deb tushunyapsizmi? Ha, yo masalan, yaxshi gapiradilar. Qachon bilamiz? Da. Yo masalan, futboldan keyin televideniye kelib, podkast chaqsak ularga. Futboldan keyin televideniye kelib turib borib intervyu beradi-ku. U ham samimiy emas-da, ya'ni biz uzoq yil davomida samimiy futbolchilarni ko'ra olmadik. Ya'ni biz faqat gol urganiga qarab fanat bo'lishga majbur bo'ldik-da. Hozir bizga ijtimoiy tarmoq shunaqa imkoniyatni yaratadiki, sen kadr ortidagi futbolistning xarakteri, uni masalan hazil-huzurli o'zaro suhbatlarini ko'rib, bizga shaxslarni olib chiqib beryapsan. U gol urish urmaslikdan tashqari, ya'ni sen ularni ichki kechinmalarini ertaga yutqizgandan u ham xursandmasligi yoki yutgandan qanaqa darajada u sandan ham xursandroqligini ko'ryapsan-da, sen o'sha odamni shaxs sifatida, individ sifatida bilib, uni qo'llab-quvvatlash uchun kelmoqchisan maydonga. Chemsin, men bir narsa aytaman-da. Shu narsani tushunishni boshlayapti-da. Esimga tushgan holatda aytaman. Hozir endi mana jonlandi, terma jamoa ko'payib ketdi, ham milliy terma jamoani ham ba'zi bir shunaqa videolari tarqalyapti, deylik, o'sha ana ishdan tashqari vaqtdagi holatlarini ham ko'rsatishyapti, trenovkadan tashqari vaqt. Ana Parijga Olimpiadaga chiqishganda avtobusda o'ynagani, yali-yali o'ynagani masalan, dahshat bo'lib ketdi. O'sha prima efirlarda boshqada men odam taniyman. U odam ancha yildan beri ishlaydi O'zbekiston milliy terma jamoasida, menda o'sha ijtimoiy tarmoqlariga, matbuot xizmati analitikasiga javob beradi. Davron aka emas. Yana bitta boshqa odam bor. Ismini aytsak ham bo'ladi. Jamoliddin aka Salihov degan odam bor. U juda shunaqangi ideyaga to'la odamki, unga prosta ozgina imkoniyat berish kerak. Imkoniyat bergan joyida ko'rsatyaptilar. Kerak bo'lsa ba'zi bir o'sha ba'zi bir mutaxassislar yoki o'sha sport jurnalistlari ko'ra olmagan joylarini ko'rsatyaptilar. Nima qilib, deylik, videoroliklar qilib, qisqacha o'shanaqa qilib, siz aytganingizda ijtimoiy tarmoqlarga joylab, o'sha narsani ko'paytirish kerak, faqat bo'ldi. Klubda ham xuddi shunaqa, aytamanki, kimdir sizga imkoniyat bersagina, endi bizda shunaqa-da, biz kimdir bersagina qilasiz-da. Endi davlat pul beryaptimi? Men qarab qalqib qasang narsalarni qo'ymaga, shunday pulingni ol da o'yna deydi. Biz uzoq yillar davomida faqat futbolchini o'yinga 90 minut o'ynagani, masalan, intervyu bergani ozgina o'yindan oldin trenovka qilganini ko'rganmiz. Rasmlarni ko'rganmiz. Fizik kontakt bo'lmagan. Ijtimoiy tarmoqlar shu narsani ozgina yaqinlashtirdi bizga. U media personaga aylanish kerak demoqchiman-da, futbolist ko'proq odamlar kelishi uchun, u o'zi ham ko'proq pul topish uchun. Даже вот Pro-ligadagi qanaqadir futbolchi ham media personaga aylana olib, там Superligada o'ynayotgan futbolga o'tib ketishi mumkin yoki boshqa narsa qilishi mumkin-da. Ya'ni bu qanaqadir futbolchilarga yana bitta nima deydi, yo'l beradi-da. To'g'ri. Shu qachon futbol biznes bo'lsa, точно mashinaqa bo'ladi. Birinchi qiladigan ishi sekin-sekin shu narsaga kelyapmiz. Men o'ylamayman, masalan 18 yoki 20-chi yillardagi yoki daj 22-chi yildagi o'zbek futboli bilan hozirgi futbol ancha farqli. Ayniqsa o'zbek chempionatimiz ancha saviyasi anchagina oshgan. Men eslayman, Pepsi'ni qanaqa homiylikka kelganini, Coca-Cola'ni qanaqa qiyinchilik bilan biz homiy qilganimizni. Hozir Artel'mi? Yaxshi biladi. Lekin Artel yoki Uzcard bilan homiylik muzokaralari qanaqa ketganini uni men juda yaxshi bilaman va u paytdagi davr bilan hozirgi homiylarning kelishini solishtiradigan bo'lsak, ancha o'zgargan. Men to'g'risi Artel homiy bo'lishini bilganimda takoy o'ylanib qoluvdim. Nimaga? Chunki manfaatlar to'qnashuv bo'lib qolmasmikan deb qo'rqqanman. Paxtakor bilan Itak har yil chempion bo'lib keladi.
bu safar paxta ko'radigan imkon oshardi. Chunki endi tipa Jahongir Ortiqxo'jayev baribir qo'llab-quvvatlardi. Hali Jahongir Ortiqxo'jayev olmadi-ku paxta ko'rdi. Ne, baribir qo'llab-quvvatlaydi-da. Uzoq ancha vaqtdan beri qo'llab-quvvatlab nima qiladi? Da. De facto gap. No yo'q. Chempion davomida ko'rindi shu. Hozir kim birinchida ketyaptiz? Nasaf 6 ochko bilan bitta o'yin kam o'ynagan. Paxtakorda ham bitta. Agar Nasaf shuylam ololmasa. Agar Nasaf shuncha imkoniyat bilan shuylam ololmasa, men O'zbekiston bu safar jahon chempionatiga chiqishiga ham ishonmayman. Agar Marko Roys, Moylubimay Marko Roys bo'ladi. Agar Nasaf ololmasa, bu yil men tintib qolaman. Anaqa ertaga shuncha vaziyat, shuncha sharoitdan ham. Bo'pti, bu kerak menimcha. Anaqa jahon chempionatiga chiqamizmi bunisida? Nima deysiz? Ma'lum o'ylayman chiqsa kerak. 48 ta komanda qatnashadi. Jahon chempionatiga chiqmasak, uyalsak kerak. Buni qisqa masalan, deylik 32 ta jamoa bo'lganda, qaysidir so'nggi bosqichda, qaysidir joyda bitta gol yetmay qolgani yoki qanaqadir bitta yutuq yetmay qolgani, eh, chiqa olmadik, harakat qilishdi desak, menimcha bu qurada juda ko'p imkoniyatda. Mutaxassis emasman, men shaxsiy fikrim bu qurada shunaqa qilinganki, chiqmaguningcha o'ynaysan deydi-ku. Xuddiki O'zbekiston uchun chiqmaguningcha o'ynaysan deyilgan. Biz uchun qilib berilganda ham. Chiqmaguningcha o'ynaysan degan prinsip asosida ketyapti-da. Agar qarang, nimaki bizni liga, gaping biz qurayam qo'yishdi. Ha, O'zbekistondan sal chetiga chiqmoqchi edim, bitta ikkita yana qiziq narsalar bordi-da. Masalan, biz ham mana Osiyo qit'asida o'ynaymiz, to'g'rimi? O'zbekiston Osiyo qit'asida o'ynaydi, chunki Osiyo qit'asida joylashgan. Boshqa davlatlar bor, Qirg'iziston, Tojikiston va o'tirdi. Lekin qiziq, nega Qozog'iston Yevropada o'ynaydi misol uchun? Chempionlar ligasida o'ynashi mumkin klublar masalan. Nega Avstraliya Osiyoda? Nega Avstraliya Osiyoda misol uchun? Nega Yevropada emas Avstraliya? Urvini etadi. Qiziq holat juda ham. Endi qarang, mana qarasa bor. Konfederatsiyalar FIFA'ning bir qismi. Endi konfederatsiyalar hudud bo'yicha bo'linmagan. Konfederatsiyalar deylik, UEFA deylik. UEFA nima uchun Qozog'istonni qabul qilgan? Yoki Turkiyani qabul qilgan? Yoki nimaga Izroilni qabul qilgan? Turkiya. Va nimaga bizani qabul qila oladi-da? Va nimaga bizani qabul qila oladi? Men sababini aytaman. Biz 3-tami prinsip bor-da, adashmasam. Endi yodim kelgancha. Siz oldin UEFA'da bo'lsangiz yoki UEFA'ning bir qismi bo'lgan davlat ichida bo'lgan bo'lsangiz. SSR. No, SSRda bo'lganmiz-da oldin. Huquqimiz bor bizdan. Qozog'iston ham kirgan. Yoki hududingiz Yevropada bo'lsa. Endi biz Yevropada bo'lmaganimiz uchun bu kriteriy tushmaydi, lekin oldin biz UEFA'da bo'lgan davlatda ichida bo'lganmiz. Sobiq ittifoq baribir tan olish kerak, 70 yil baribir o'sha davlatda ichida bo'lgan. Shunda bizdan haligacha imkonimiz bormi? Haligacha imkonimiz bor. Qachongacha bu huquqimiz qoladi? Endi ariza topshirsak bo'ladimi? Ariza topshirsak, uni protseduralari bor. Bizangilar xohlashmaydimi? Lekin qarang, 2020 yildami adashmasam, shunaqa UEFA Assist loyihasi doirasida bizada mutaxassislar assotsiatsiyani o'rgangan-da, monitoring qilgan. Biz qayerdamiz, nima qilishimiz kerak, qaysi darajadamiz, qanaqa darajadamiz va nima qilsak rivojlanamiz degan ma'noda. O'shanda haligacha sizlarda imkoniyat bor. Bemalol ariza bersanglar, biz bu anaqani protsedurani qilishimiz mumkin deyishgan edi. Endi bunaqa narsalar faqat mana yoki siz xohishingiz bilan qalb. Yo'q. No, obyektiv sabablar bo'lishi mumkin-ku. Masalan, men o'ylayman, kimdir prosta tak, men xohlamayman qo'shilishdi demaydi-ku. Masalan, biz Osiyoda ko'proq ko'rinamiz, o'yirdan ko'ra degan qanaqadir argumentlar bo'lishi mumkin-ku. Osiyoda o'zi Osiyoga o'tganmiz vaqtida biz. O'zi Yevropada bo'lganmiz. Osonroq deb o'ylaganimiz uchunmi? Osiyoga o'tganmiz, osonroq bo'lganligi uchun. Endi shunaqa deb o'ylaganimiz uchun o'tganmiz, lekin qarabsizki, mana hozirgacha jahon chempionatiga chiqolganimiz yo'q. Yevropada bo'lganimizda vobще chiqolmas deydi menimcha. Jahon chempionatiga chiqish bu qanaqadir ko'rsatkich bo'lsa, endi men unaqa deb o'ylamayman, chunki men futbolchida ishladim. Jahon chempionatiga chiqmagan davlatlar ham ancha futbol rivojlangan. Jahon chempionatiga chiqish bu ko'rsatkich bo'lsa, jahon chempionatiga chiqishingiz uchun faqat terma jamoangizga, milliy terma jamoat yaxshi o'ynashi kerak degan qanaqadir xulosani berish juda ham bu sistema yaxshi bo'lishi kerak. Bir tomonlama fikrlashda, ahmoqlik demaylik, bir tomonlama fikrlash. Ya'ni sistema yaxshi bo'lishi kerak-da. Chunki juda ko'p mutaxassislar O'zbekistonda bo'lgan, endi men ishlayotgan paytimda ham jahon chempionatiga chiqish bu
futbolda, o'sha davlatdagi futbolda qanaqadir revolyutsiya paydo bo'lgan degan ma'noni bildiradi. Bu faqat terma jamoa darajasida bo'lmaydi. Ya'ni bu natija, ya'ni bu postfaktum, to'g'rimi? Bu natija emas. Siz jahon chempionatiga chiqishingiz uchun tayyor bo'lishingiz kerak. Har tomonlama. Trenerlaringiz normalni urvinda bo'lishi kerak. Bolalar futbolda zo'r rivojlanishi kerak. Biz prinsipi men o'ylashimcha shu tendensiyadan ketyapmiz. Chunki bizda oxirgi 2-3 yilda rivojlanish juda ham anaqa bir inqilob darajasida bo'ldi-da. Baribir Osiyoda yaxshigina urvinga chiqib oldik. Yoshlar ayniqsa. Yoshlar, milliy terma jamoamiz ham, klublarimiz ham o'sha rivojlanish ham, infrastruktura ham, men 100% bilaman, infrastruktura endi boshqa Qozog'istondan ham yaxshiroq bo'lsa kerak menimcha. Bizda infrastruktura, endi futbol infrastrukturasi. AFKdagi ham kvotalarni qisman qaytardik-ku. Infrastruktura jihatdan O'rta Osiyoda biz pasti birinchilardanmiz-da, liderlardanmiz. Demak, har tomonlama rivojlanishda qaysidir yangi bosqichiga o'tsakgina jahon chempionatiga chiqamiz. O'z-o'zidan chiqamiz. Uni siz jahon chempionatiga chiqish uchun ma'lum rivojlantirishimiz kerak deganingiz bilan u tochkaga yetib keladigan joyi bo'ladi, vaqti bo'ladi. Bir nechta omil bo'ladi. Faqat u terma jamoa yaxshi o'ynadi, bo'ldi, demak chiqarkanmiz degan fikr meni o'ylashimcha noto'g'ri. Chiqqani bilan ham hech narsa qila olmay qolib ketadi. Xo'p, chiqqaningiz bilan nima? 48 ta jamoa guruhdan chiqsangiz ham katta gap. Mana olimpiada isbotlab qo'ydi-ku. Olimpiada o'zi boshqa daraja u. Siz olimpiadagacha bo'lgan yo'lingiz va olimpiadadagi yo'l umuman boshqa daraja. Markazlashgan bemalol guruhdan chiqadi deb o'ylardi hamma. Markazlashgan musobaqada umuman nima deydi? Yarimta xato o'zi sizga beradi. Psixologik masala ham katta rol o'ynab ketdi-da. Masalan, Ispaniya bilan pasti tengma-teng o'ynayapmizda, qolganlardan yutqizib ketyapmiz. Endi har xil sabablarni aytishdi. Endi u komanda ham kuchsiz emas-da. Siz faqat o'zingizni komandangizni ko'ryapsiz, o'zingizni tayyorgarligingizni kuzatyapsiz, deylik, o'zingizni anaqa darajangizni zo'r deb hisoblayapsiz-da. U komandalar xuddiki sizni yoningizda, bilib bo'lmaydi. Ispaniya bilan biz o'sha olimpiada yarim finalgacha bordi-ku. Ikkovi ham-da, masalan. Unaqa emas-da, unaqa emas. Endi men o'ylamayman Temur aka boshqa komandalarga unaqa bepisandlik bilan qaraydi deb o'ylamayman. Prosta tajriba. To'g'ri aytdilar bor-ku, deylik, tajriba yetishmadi deganda ko'pchilik, qanaqa tajriba, shuncha imkoniyat qilib berdi senga, shu narsani foydalana olmading deyapti-ku. Lekin aslida ham tajriba birinchi marta chiqdi. Xalqaro darajadagi nimalar. Risk management deydi-ku, любой tashkilotda ham risk management. O'sha narsani siz birinchi marta duch kelyapsiz-da, u risk managementni inobatga olmagan bo'lish. Futbolchilar tayyorlash, ruhan tayyorlash, trenirovkasi, o'yinga tayyorlanish, dam olish vaqti, hamma narsasi. Ular bilan o'rtoqlik uchrashuv o'tkazib ko'rgan bo'lsang ham boshqa o'rvindagi narsa-da bu. Jahon chempionatiga chiqish degani bu terma jamoa yaxshi trenirovka qildi, yaxshi o'ynadi 90 minut, yaxshi gol urdi, deylik, gol ura olmagan paytda faqat shu o'yinchilar yaxshi aybdor emas. O'yinda atrofidagi narsalar ham ko'p narsaga bog'liqdi. Ya'ni sizni kerak bo'lsa avtobusda mehmonxonadan stadiongacha yetib kelishingizda qanaqadir muammo bo'lmasligi uchun maksimal harakat qilish kerak. Juda maydalashadigan bo'lsangiz, anaqa detalga ta'kidlaydigan bo'lsak-da, yo'lda probka bo'lsa, bir yarim soat qolib keting, asab buziladimi? Uju u nastroy ketdi. Shunaqa. Mana oddiy misolda. Mana shunaqa holatlari bor. Shuning uchun ko'pchilik aytadi, jahon chempionatiga bil chiqamiz, chunki futbolchilar zo'r, yaxshi o'ynayapti. Yo'q, gap yo'q, yaxshi o'ynayapti, lekin bu degani ular chiqadi degani 100% anaqani bermaydi, xulosani bermaydi. Unaqa siz hozir tayyorgarlik unaqa siz masalan 94-damidi, 96-damidi? Osiyo chempioni bo'lgan. Bizada bilasizmi? 94 o'shanda masalan hech narsa bo'lmaganda. O'yinchilarni bittadan futbol komplekti bo'lganda. 2011-yil nasab yutgandachi? Kubokda. Ambitsiya bo'ldi, aka. Yomon yutib ketgan. Men qarshida qanaqa bayram bo'lganini eslayman, yosh bola edim, hamma. Qaysi kubokda? Osiyo. Hurmatli Nurzani. Ikkinchi darajali. Qashqadaryoda o'sha paytda, dacha Toshkentda bo'lmagan. Eshitganman gaplarni. Da, da, da. Bu narsa. Juda katta e'tibor bering. Viloyat darajasida e'tibor berilganda klubga. To'g'ri, men fikringizga qo'shilaman. Ikkinchi tomoni bor-da. Agar sizda motivatsiya shunchalik darajada zo'r bo'lsa, hech narsaga e'tibor bermaysiz-da. Lekin hozirgi zamonaviy futbol o'zgargan. Ilm darajasiga yetganda, dacha o'sha Gvardiola ham futbolchilarini o'yin paytida ana planshetni ochib ko'radi-ku, o'sha futbolchilarni kuzatayotgan bo'ladi o'zi aslida. Orqasida datchik bo'ladi-da uni. Hozir masofadan kuzatsa bo'ladi, uni yurak urishi, qanchalik darajada charchashi, qayerga harakatlandi o'yin davomida 60-70 daqiqada, shuncha shu darajaga yetganda, o'siz qanaqa qilib
94-yil emasmiz-da biz o'sha. Butun futbol 94-yil emas. Qayerdan bilasiz qanaqa darajada charchab qolgan u yoki boshqa narsa qilganda? Monitoring qiladigan programmalari bor. Kimni almashtirish kerak, almashtirish kerakmi? Faqat gol urgan, urmaganiga qaramaysiz-da. Oddiy misol, hali kakras bitta podkastda aytgandim shu narsani. Endi sizning shuna to'g'ri, chunki biz 2018-da mana shu o'sha uskunani men o'zimiz olib kelganmiz assotsiatsiyaga, ko'pir uchun olib kelingan shu. O'yin paytida maxsus maykal bo'ladi, orqasida datchik bo'ladi, GPS datchik. Uni planshetda ko'rib turasiz, kim qayerga yugurgani bir 14 tami pokazatel bo'ladi, 14 ta pokazatelni ko'rsatib turadi. Yurak urishi qanaqa uryapti, ritmda uryaptimi, charchab qoldimi, boshqa. U pokazateldan kelib chiqib, tahlilchi bor, o'sha tahlil qilib beradi sizga. Mana bu futbolchi hozir 10 minutga yetadi yo yetmaydi, o'sha almashtirish kerak. Ancelottiga ham o'g'li как бы 35-chi minutda chiqib ketar ekanda anaqaga там razvivalkaga уже anaqada tanaffus paytida kim to'g'ri o'ynayapti, raqib kamanda qanaqa o'ynayapti, qisqacha atchot. Shunga qarab уже ikkinchi taymda Real har doim yaxshi o'ynaganda. 80-chi minutdan keyin. Bekorga emas to. Bekorga emas. To'g'ri. Nasi bekorga emas. Qanday ikkinchi taym qanaqa? Qattadir xato qilingan joyini tuzatadi yoki kuchsizlangan joyini kuchaytiradi. Bo'ldi. Aniq biladi u narsa, aniq to'shish. Shuni aytayapman-da, mana hozir gaplariga уже futbol более чем sport deydi-ku. Anaqa sportdan ko'ra ancha yuqoriroq darajaga chiqib ketib qoldi. Prosta qobiliyat emas bu. Bizda O'zbekistonda ham, butun dunyoda ham futbol va boshqa sport turlari deydi-da. To'g'ri. Futbol juda katta anaqa. Futbol va boshqa sport turlari. Hech qachon masalan yugurish, tennis, deylik, yengil atletika, og'ir atletikani alohida ko'rsatmaysiz-da. Futbol va boshqa sport turlari deysiz. Chunki futbolga tikilayotgan pul bilan butun boshli sportga tikilayotgan pulni orasi unaqa katta farq qilmaydi-da. Eng kerak esa futbol mana ko'proq menimcha. Ham bu o'z Chempionlar Ligasining yangi formatini bir qarab ko'rdingizmi? Varaqlab tushundingizmi? Nimaligini? Qarab ko'rdim. Men nimaga tushunmadim. 8 ta o'yin bo'ladi. Men shunda guruh bosqichi. Qarang, bu endi men ikkita logikani ko'rdim bundan. Birinchidan Superligaga javob. Superliga tashkil katta komandalar o'zlari ajralib chiqmoqchi edi. Nimaga ajralib chiqmoqchi edi? Motiv qanaqa edi? Motiv translyatsiyada olinayotgan pul nega teng taqsimlanmayapti yoki nega bizaga ko'proq berilmayapti? Vaholanki ana Rossan Real o'yinni ko'proq odam ko'radi. Germaniya chempionati yoki Belgiya chempionatining chempioni bilan Avstriya chempionatining chempioni o'rtasidagi bahsdan ko'ra Real bilan oddiy Barsaning o'yini ko'proq ko'riladi-ku degan logika endi ilgari surishdi. To'g'ri. O'shanda Chefri nima qildi? Xo'p, yaxshi bo'pti. 32 ta jamoani olib tashlaymiz. 36 ta qilamiz. O'yinlarni kuchaytiramiz va har bitta o'yinning ahamiyatini ko'paytiramiz dedi. Ya'ni hozir navbatchi o'yinlar pastga qolmadi. Mana yangi formatda navbatchi o'yinlar yo'q. Prosta o'tish kerak bo'lgan o'yinlarda. Hammasi aniq o'yinlar degani masalan qarang, 4 oldingi anaqada formatda qanaqa? 4 ta jamoa oxirgi 5-6 turga borganda o'sha birinchi o'rindagi o'sha pastda o'ynamay qo'yardi. Faqat 2 bilan 3 ga anaqa bo'lardi-da asosan. Birinchi o'rindagi ko'proq milliy chempionatiga e'tiborni qaratardi, ikkinchi tarkibni qo'yardi. Qarabsizki, qiziqish ham past bo'lardi, translyatsiya ham o'ziga yarasha bo'lardi va homiylarni jalb qilish ham shunga yarasha. Nomiga bo'ladi prosta. Endi bu formatda qanaqa? Bu formatda 3 ta как бы под дейді, мында группаға бөлініпті, как лига сипатыда кетіпті. Яғни, чемпионатта қанақа ойнаса, home away ойнайды, яғни үйде ва сафарда. Худы шунақа чемпионаттан пашты фарқ қилатқан жоқ. Яғни, просто клубларға жүкләме көпайды. Мен фақат битта томонни набатқа алынмады деп ойлайман. Футболшылар адам да. Булар робот емес та. Хоз, как бы тоқтаң. Унда шунда улар har mavsum ikkita ligada o'ynayotgan bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Endi masalan oldin guruh bosqichi 6 ta tur bo'lgan bo'lsa, bu 8 ta tur bo'lyapti, to'g'rimi? Tak, stop. A, u yerda final bormi? Ha, final. Mana guruh bosqichi kelgandan keyin yana odatiy formatda ketadi. Hozir guruh bosqichi degan tushunchani olib tashlashdi-da, 3 ta ligaga bo'lib qo'yishdi. 3 ta bir xil darajadagi ligalar. 8 tadan jamoa. 8 tadan jamoa. Har bittasidan nechta chiqadi? Общий 8 ta chiqadi. Keyin birinchidan 8-inchi o'ringacha uchala hammasini anaqasi birgalikda hisoblanadi. Deylik, masalan, siz 8 tani hammasini yutishingiz kerak, chunki u guruhdagi u anaqa qatordagi ligada deylik, kimdir 7 tasini yutib, bittasiga durov o'ynasa, bittasi sizni yutqizib qo'ysa, siz o'zi pastda qolib ketib qolasiz-da undan. Ya'ni demoqchiman, qanaqa? Masalan, 8 ta, 8 ta, 8 ta. Siz birinchi o'rindasiz, lekin 20 ochkosiz.
Ama bu ikide dagi birinci orundagiler 25 açıkladı. Siz avtomatik üçüncü orunga tushasiz. Shunda qarang. Yoki 4-chi o'ringa ham chiqib qolishingiz mumkin-da. Har bittasidan 2-ta garantirovanniy chiqadi. Yo'q, unaqa emas. Unaqa emas. Unaqa bo'lganda navbatchi o'yin bo'lardi. Unaqa bo'lganda navbatchi o'yin bo'lardi. Bunda opsiya hisoblanadi. Birinchidan 8-chi o'ringacha egallagan umumiy ochkolar hisobida birinchidan mana shu 3 ta guruhda 36 jamoaning ichida 8 ta turdan keyin birinchidan 8-chigacha bo'lgan o'rinni egallaganlar to'g'ridan to'g'ri keyingi bosqichga 9-dan 24-chi o'ringacha egallaganlar uy safar tizimida anaqa qiladi, play-off bosqichini o'tkazadi. 25-dan buyog'i o'zi ketadi. Shunda qarang, 3 ta o'ynaganlikini oxiri hammasi tugadi, hamma o'yna bo'ldi, 3 ta man turibdi bizda 8 taligan. Ochkosi bor, uchalasini obshiy spiskga tiqadi. Birinchi 8 tani oladida, qolganini ikkinchi nimaga qo'yib yuboradi. Shunaqa. O'sha navbatchi o'yinlarni yo'qotishda asosiy anaqasi logikasi ham shundanda. Agar siz 8 ta o'yinni o'ynadingizda 7 tasi yutdingiz, birinchi oxirgi o'yinga ham o'sha e'tibor bilan qaraysiz. Sababi qolgan guruhlarda vaziyat qanaqaligini oldindan taxmin qilib bo'lmaydi-ku. Hozir spiskda bo'lik uchalasi uch xil qilingan klassga qarab bo'lib chiqadi. Qurami? Qurotajdan har bitta savatda shu masalan 2 tadan kuchli komanda bor. Ikkitadan sal mundaroq qolgani masalan o'rtasi bir xil. Kichkina jam hammasi masalan qiziqli. Bitta masalan 8 ta komanda Real City, Bavariya, Barcelona bo'lib ketib qolgan yo'q. Men o'ylayman, to'g'ri qilgan deb o'ylayman. Qiziqroq bo'ladi endi kuzatish menimcha. Guruh bosqichiga qura tashlanganda birinchi savatdagi anaqa barcha kuchli jamoalarni, ikkinchi savatda ulardan sal mundaroq jamoalarni, uchinchi savatda undan ham kuchsizrog'i, to'rtinchida o'zi ana просто tushib qolgan. Ilashib qolgan, ilashib qolgan. Bir bola qilib chiqqanlar. Endi qarang, qanaqa guruh qura qanday tashlanardi? Birinchi savatdan bitta, ikkinchi savatdan bitta, uchinchi savatdan uchta, to'rtinchi savatdan ham bitta olinardi-da, hammasi bitta guruhga bo'linardi. Qarabsizki, bitta kuchli, bitta bunayroq, bitta undan ham kuchli, eng kuchsiz jamoa. Mana qura kela o'ynab yutqizadi. Xohlasa, xohlamasa u maksimalni vijvaniyaga-da, mana qolishga. Hozir bu yerda nima bo'ldi? Ikkita logika bor. Bitta chempionatdagilar bitta potda bo'lmaydi, ya'ni bitta guruhda bo'lmaydi, bitta 8 talikda bo'lmaydi. Keyin adashmasam, yana bitta prinsip bor edi, uni eslolmadim hozir. O'sha ikkita prinsip asosida kompyuterda o'zi aniqlayapti. Ya'ni siz mana olishga hojatingiz yo'q. O'sha Ronaldo knopkani bosib turdi, prosta knopkani bosdi bo'ldi. Bitta chempionatdagilar bitta ligada bo'la olmasa Angliyani APLni vrodi 4 ta kvotasi bor. Yo'q, mana qarayman, 4 ta klub, 4 ta klub 3 ta nimada o'ynaydi. Mana deylik, ochaymi qorani anaqasi? Da, o'shani oching-da, mosh tushgan bo'lishi mumkin. Chunki 4 ta kvotasi bor, nimalar ham bor-da, ligalar ham bor-da. Bor, bor. U 100% 5 ta kvotasi borligi ham. Aha, o'zi ham olaman. O'sha Angliya, Ispaniyalarniki 5 ta bo'lsa, savatdan tushmasligi mumkin. Bitta savatdan tushmasligi mumkin. Da. Savatga ajratilgan baribir. Ligada qatnash bo'lishi mumkin. Nimada? Savati ham rosa qizig'idir rostan, lekin har bittasini ajratib chiqib, men ham chalkashib ketdi-da. To'g'risini aytaman, men ko'rmadim, qura tashlashar o'yin nimaga, chunki tushunmadim baribir. Men deb hozirgacha ko'pchilik tushunmayapti. Men ham. Yo, men hozir aytgandan keyin tushundim, lekin men. Bo'lmay men tushundim aytgandan keyin. Короче, to'g'ri 3 ta potmi, 4 ta potmi? Bu 4 ta pot. Ha, 4 tada, 4 tada, значит 4. 4 tada. To'rtta potda. Masalan, mana birinchi pot Roma, Manchester United, Porto, Ajax, Rangers, Frankfurt, Lazio, Tottenham, Slavia Praha. Так, Italiyadan ikkita bo'libdi masalan, Lazio bilan Roma. Chunki Italiyada 5 tada, o'xlamasa bitta potda baribir tushadi. Shunaqasi bor edi. No, aksariyat ligalarniki baribir nima tushmasa ekan, ikkita tushmasa ekan. Superliganing taklif qilayotgan anaqasini nima deydi, turnir reglamentini ozgina o'zgartirilgan versiyasida o'zi aslida. Bu boshqa narsa ochib qo'yamanmi? Bu yerda bunaqa narsa bor. Superligada barcha kuchlilar bir-bir bilan o'ynab chiqardi. Bitta-bitta har bittasi bir-bir bilan o'ynab chiqardi. Bu yerda kuchlilar bilan kuchsizlarni ozgina miks qilingan imkoniyatni tenglashtirgan. Imkoniyatni tenglashtirgan, chunki UEFA-da bu. UEFA-ning asosiy maqsadi mana ikkinchisiga keldikda, kak raz boya birinchisida demak translyatsiyani to'liq qilib, o'sha Superligaga anaqa qilish, nima deydi, raqobat qilish va foydani ko'paytirish katta-katta klublarni. Uchinchisi barchaga imkoniyat yaratish. Ya men boya Yevropa ligasini kim ochib qo'yman? Barchaga imkoniyat yaratish. Bu dahshatagan Chempionlar ligasi bor. Mana birinchi pot qara
dahil bo'yapti birinchi pot. Hammasi kuchli, bir-biri bilan raqobatda. Ana Real, City, Bavariya, PSG, Liverpool, Inter, Borussiya Dortmund chiladan kuchli chiqadi, Barselona bo'yapti. Bundan ikkinchi darajali ham dahshat guruhi. Leverkusen, Atletico, Atalanta, vay. Dahshat. Bu yerda o'zi kuchsiz guruh yo'q o'zi aslida. Lekin ular bir-biri bilan o'ynamaydi. Bular boshqa komandalar o'ynaydi. Masalan, Real Borussiya bilan o'ynaydi, Liverpool bilan o'ynaydi, Milan bilan, Atalanta bilan, Salernitano. Stop. Qarachi, ko'r chiqish kerak edi. Qara, to'xtasa. Mag'a, bitta spisk bor, to'g'rimi? Masalan, 4 ta bor shunaqa spisklardan. Men bu spiskdagi, o'zining spiskdagilar bilan o'ynamaydimi? O'ynaydi, bittasi bilan, ikkitasi bilan o'ynaydi. O qanaqa aniqlaydi, qaysi biri? Shuni kompyuter aniq qilgan, tuzib chiqqan. To jest, kuchli komandalar gruppada bittaligi bu ular hammasi bir-biri bilan o'ynab chiqadi degani emas. Bular pastdagi komandalar bilan ham o'ynaydi-da, o'ziga qura bo'yicha eng ko'p o'yinlarda kim ko'p yutib, kim ko'p ochko to'plasa, to jest, o'sha tepaga chiqadi. Tablitsami? U raqobat bardoshlik 2 va 2 ikkita tushunasanmi u? Yo'q, hozir qaranglar. Tablitsa alohida tablitsa qilingan komandalar o'zini o'sha tablitsadagilar bilan o'ynaydi, anglatmaydi. U luboy bilan o'ynashi mumkin. To'g'rimi? Kompyuter aniqlagandan kelib chiqib. Luboy bilan emas, Urvenga qarab, masalan, Real raqiblari qarab ana. Bitta Borussiya, bitta Liverpool. O'sha birinchi potdan ikkita komanda. Hammasi birinchi potdagi eng zo'rlar bilan ikkita bilan o'ynaydi. Keyingi darajasi sal pastroqda, ya'ni ikkitasi bilan darajasi yana pastroqda. Ular вообще boshqa gruppada bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Masalan, Atalanta boshqa potda ochko talashadi, Real boshqa potda. Yomon qiziq bo'lar ekan. 8 ta jamoa chiqadi, 9 dan 24 gacha bir-biri bilan o'ynab, uje yana 8 tani aniqlab beradi. Yomon qiziq. Yo'q, uje standartni 16 dan bir final ketaveradi. Qarchi, mana Superligani qilib berdi-da mana. Superliga kerakmi-da, men o'nglar qarochi. Juda qiziq. Shu UEFA bo'lgandan keyin iloji yo'q, unda deylik, adashmasam 40 50 ga yaqin davlat bor-da, 50 ga yaqin davlat bor va 50 ga yaqin davlatning hammasini ko'nglini olish kerak-da. Menimcha bir-birini yiydi bor-ku, taqshishat o'yinlar. Qiz narsa aytaymi? Saudiya Arabistoni UEFA ga wild card olmoqchi ekan. O, qanaqa oladi? Chempionlar ligasi. Men o'sha reglamentni ko'rib chiqdim. Как раз shu masalada ozgina ana endi Dela Sport xabar bergandan keyin ko'pchilik intervyu ham berdi. Cheferin o'zi ham aytdi, hozir imkoniyati yo'q bu narsani deb. Reglamentida yozilganda, ya'ni musobaqaga kirish qanaqa tartibda bo'ladi? Yevropada o'ynashi va Yevropa chempionatlaridan qaysi birida 1-chi, 2-chi yoki 3-chi, 4-chi o'rinni olishi. Mana shu anaqa bor-da, kriteriya bor. Boshqa kriteriya yo'q hozircha. Ya'ni Saudiya hech qaysi kriteriyaga tushmayapti hozircha. Investitsiya bilan kiratdi, katta pul bilan. Endi da, может bu narsa bo'lishi mumkin. Но men endi bizdan chiqib ketadim Saudiya agar ularga kirsa. Yo'q, Saudiya именно o'sha musobaqa uchun o'zini chempionatini, deylik, o'zining chempionatidan qaysidir chempionni как вне квота deydi-da, ya'ni kvotadan tashqari wild card anaqa, imtiyozli anaqa bilan kiritadi. Xo'p, u Afrikada ham o'ynash davom etadimi? Afrikada o'ynash davom etadi. O, g'alati-ku. Etta ham qatnashdi, bitta ham qatnashdi. Afrikada o'ynashda menimcha o'zi ma'no yo'q. Ular Chempionlar Ligasi o'ynagandan keyin nima qiladi Afrikada? Yo, Afrikada o'ynamaydimi? Yo. Bo'ldi, ketsin, ketaversin, yaxshi narsa. Bitta komandasini qo'shish mumkin maksimal u. 2 ta 3 ta qo'shsa вообще u. Yo, hozir men bizama, nimaga? Bizan chempionat. Bu hali suq, просто mishmish. Shunaqa bo'ladi degan narsa emas, lekin. To'g'ri. Nimaga bizani chempionat Superliga qishda boshlanadi? Men umuman tushunmayman shunga. Nimaga yozdamas? Yozda futbol o'yna bo'lmaslik uchun. Issiqda. Shu menimcha boshqa sabab ko'rmayman. Yo, xo'p, baribir o'ynaymiz-ku yozgacha ham, qishdan. Qaray, bizda nimaga qishda boshlanadi? Fevral oyida boshlanadi, to'g'rimi? Bizda bahor-kuz tizimi adashmasam, chunki bizda smeta shunaqa tasdiqlangan bo'ladi. Mani fikrimcha shunaqa, chunki yillik smeta bo'lgan uchunmi? Davlat tashkilotlari boshqa davlatlarda qanaqa? Boshqa davlatlarda qanaqa? Ularda biznes. Endi ularda biznes darajasi. Aha, bizda tipa byudjetdan bergan uchunmi? Byudjet tashkilotlari. Bu ham bir fikr, men aynan shunaqa bo'ladi deb aytaman. Ishonchli byudjet tashkilotlarida smeta shunaqa tasdiqlanadi. A, da, yanvardan keyin nimada, yanvarda boshda nima tasdiqlansa, bu yillik byudjet tasdiqlansa, keyin ular tasdiqlanadi. Moliya yiliga tasdiqlanadi. Faqat shu boshqa davlatlarda nima qilmasmi? Lekin mana futzal, kuz-bahor tizimiga o'tgan o'sha. Men ham o'ylashimcha yaqin yillarda o'zi biz ham kuz-bahor tizimiga o'tamiz. O'taylik, men odam chalkashib ketib qoladi-ku. Futzal, futbol zalbi jahon chempionati ham bo'ladi-ku bizda.
qishda infrastrukturamiz ozgina javob bermagan menimcha. Bermagan o'sha yillar o'sha qaysidir yilda shu javob bermagani uchun ham bu sizni musobaqa o'tkazishingiz reglament deylik anaqa qilishingiz yoki qaysidir datani belgilashingiz faqat o'zingizga bog'liq narsa emasda. U Afrika bilan ham kelishadi chunki xalqaro musobaqalar keladi-ku baribir. Anaqa mana hozir Chempionlar Ligasiga o'xshab siz uyingizga chet el klublari ham keladi, siz shu safarga borasiz. Endi o'zi Afrika deyarli barcha musobaqalarni kuz bahorga o'tkazib bo'ldi. Biz ham masalan men hozir bahor kuz tizimida o'tkazishimizga anaqa nima deydi? Sabab ko'rmayman. O'sha bosqich-bosqich o'tamiz palibobi. Menimcha bu narsaga o'sha kuz bahor tizimiga o'tamiz. Endi bitta sabab shu faqat shu tomonidan moliyalashtirilayotgani uchun moliya yili boshlangan paytda moliyalashtirish ochiladi. Moliya tugaganda uzr kechirasiz deylar. Prosta o'rtada gretta dekabr, noyabr va yanvar oyida klublar pulsiz qolib ketish ehtimoli bormi deb o'ylayapman. Yo'q, buni ham to'g'rilash mumkin-ku. Qolib ketsin mayli, shu 1-2 marta shu. Yo'q, menimcha 1-2 marta shuna qolib ketsa, hatto 1 marta qolib ketib qolsa, keyin o'zi to'g'rilanib ketsa kerak avtomatik. Boshqa homiy topadi. Yo'q, yo'qib ketsin, nima kerak u davlatdan unaqa yashashadi. Da. Ya, o'z biznes darajasiga erishish kerak va davlat tomonidan moliyalashtirilishi bu juda ham bilasizmi, uni siz soliq to'lovchi sifatida bu narsani qabul qila olmaysiz-da. Men qabul qila olmayman. Umuman qabul qila olmayman. Chunki Bunyodkorning formasini olish uchun o'tgan yil yanvarda Bunyodkor prosta formasiga futbolka, shortiklar uchun 2 milliardga yaqin pul sarflangan davlat byudjetidan. Qanaqa davlat byudjetidan? Davlat byudjet tashkilotdi. Qaysidir anu aqli kalta to'poy chiqib soliq to'laysanmi o'z yo'qmi desa, ha, to'layman. Hamma narsani. O'sha yerda o'tirib ichayotgan suvimizga ham qiqas to'laganmiz. Gapirishga haqqimiz bor. Agar yo'qmayotgan bo'lsa, pash biz ajda suv ko'raveramiz. Yo'q, men shu narsa jahl. Siz soliq to'lamasangiz ham talab qilish kerak. Yo'q, da. Men shuni aytmoqchi edim-da. Tabiiy boyliklar. Ya, o'kin endi chiqib rosa yomon odamni asabiga tegdi. Vot, men qo'z shuni aytmoqchi edim. Tabiiy Rossiya bilan belgilangan tabiiy boylik. Da. Ya'ni soliq to'lamasang ham sen talab qilishga haqqing bor-da, aka aytganlaridek. Rostdan ham chunki oltin, hamma narsa sen tipo mamlakat fuqarosi sifatida, ya'ni davlat boylik fuqarolar, fuqarolarga tegishli, tam shaxsiy emas. Ana paradoks bor-ku, nimaga davlat olayotgan kreditni to'lar ekanman-da, men to'layotgan soliqlar hisobiga sarflanayotgan anaqa deylik faoliyatni monitoring qila olmasak. Ana deydi, nimaga deydi, adolatsizlik deydik. Xolos. Men yana bitta savol qoldi o'zi. Bitta qiziqroq qoldi. Qolgani mayli endi katta mavzu ekan o'zim bundan o'ylab qarasam. Men bu ham elementar narsa o'zi. Masalan, Instagramda ko'p chiqadi, u Chelsea bilan Barselonani qaysidir yildagi Chempionlar Ligasining matchida mana ballik sudyaning orqasidan quvib ketadi-ku. Qo'liga tekkan payti bilasizmi? Buna nagli masalan o'yinda sudya ko'rmaganlikka olgan masalan holatlar bor-da. Nimaga o'yinni masalan qaytadan o'tkazmaydi mana shuni? Hech biror marta men ko'rmagan o'yin masalan natijasi bekor qilinib, qayta o'tkazilishiga. Oxirgi marta bitta El Clasico'da Barcelona qaytarib ariza berdik dedi. Anaqaga, o'zimizda ham bo'lgan-ku, o'zimizda ham bo'lgan. Lekin qayta o'tkazilmaganda, men boshda eshitmaganman. Sizda bo'lgan, lekin qayta o'tkazilmayapti shunday. Bizda o'tkazilgan. Bahrayn bilan O'zbekiston o'yini qayta o'tkazilgan. Natijasi bekor qilindi. Men sevtosh qolgan yo? Yo, 2005-yilda eslasanglar, finalda Islamayman, 5 yoshida. Finalni berishmagandan keyin qayta o'yin bo'lganda, jahon chempionati saralashiydi. Endi o'sha o'yinda o'zi yutayotgan bo'lganmiz 1-0 ga, keyin ikkinchi penalti bo'lganmi? Adashmasam, endi yana balki adashayotgan bo'lishi mumkin detalda. Yaponiyalik hakam penaltini qanaqadir tushunarsiz bergan, keyin bizga berganmi, ularga? Yo, bizga bergan, biz tepganmiz. Keyin gol bo'lganmi bo'lmaganmi shu qanaqadir qaror tushunarsiz qaror bilan keyin yana bekor qilgan. Uni ustidan biz yozganmiz FIFAga. Bo'pti, hozir qayta o'ynalaring degan 0-0 bo'lganda Bahrayn chiqib ketib qolgan. Voy! A shunaqa qilmaganmiz biz chiqib ketarmidik? 1-0 yutyotdik. Nima kerak bo'ldi shunda deymanda. 1-0 ga yutganmiz o'yin oxirigacha. Ya bu Hojiboyev Tojiboyev tirikligida marojni yeb kelishgan bo'lardi hozir. Juda unikal kesh ekan. Da. Endi buni detalini ozgina anaqa o'zi osonlikcha qaytarib o'tkazmaydi, bir nimadir shtraf qiladi. Masalan, chetdan jazo oladi. Chetlatadi nechi? Qaytarib o'tkazish uchun nima sabab? Ha, birinchi o'sha sababni bilish kerak-da. Deylik, sizni yoshgacha aytirishingiz yoki bo'lmasa qizil olgan futbolchini tushirishingiz.
Endi ataylab tushirishingiz yoki o'sha tartibsizliklar bo'lib qolishi, agar match to'xtatilsa, ya'ni tugamasdan to'xtatilsa, qayta o'tkaziladi. Qayta o'tkaziladi. Lekin match tugadi, rezultat o'zi aniq. Undan keyin qanaqadir holat bo'ldi. Kimdir yozdi, boshqa qildi. O'sha uyog'i musobaqani o'tkazuvchi tashkilotga bog'liq bo'ladi. Ya'ni o'sha narushenyani ko'rib chiqayotgan qo'mitaga, deylik, o'sha musobaqani o'tkazayotgan bo'lsa, demak, UEFA, FIFA ga bog'liq bo'ladi. Ko'pincha o'tkazishmaydi, nimaga? Chunki birinchidan vaqt yo'q. Qatga qo'yadi. Turnir uchun kalendarlar chunki 2-3 yil oldin tuziladi-da. Sizlar hozir deylik 26-yilda jahon chempionatining kalendari bor bo'lsa kerak deb o'ylayman. Prost e'lon qilishmaganda. To'g'ri. O'sha rejalashtirib tasdiqlashtirib olinganda. Rejalashtira olingan, faqat shu vaqtlarini anaqa qilsa kuni aniq. Qayerda bugungacha. Aniq-da. Endi qachon o'tkazishadi? Bu birinchidan bu sabab. Ikkinchisi, agar u natijaga ta'sir qildimi, qilmadimi? Shuni baholashadi. Ya'ni o'sha xato natijaga qanchalik ta'sir qilgan va uni qayta o'tkazish natijani o'nglaydimi yoki qanaqadir adolatli bahs ta'minlaydimi yo'qmi? Agar shu tarozilarga yana bir ikkita kriteriyalari bor, o'sha tarozilarga qo'yib ko'rsangiz, u lutchundan ko'ra texnik mag'lubiyat berishi yoki bo'lmasa o'sha futbolchi yoki narushenya qilgan odamni o'ziga jazo berishi qulayroqda u uchun. Shu nuqtai nazardan, endi mana bu shaxsiy fikrim, no aslida ham shuni o'ylab qarasangiz, aslida shunaqa. Endi qayta o'tkazishni siz talab qilish haqqingiz bor. Lekin uni qanoatlantirish, qanoatlantirmaslik o'sha musobaqa o'tkazish tashkilotining tegishli qo'mitasini qaroriga bog'liq. U ko'pincha yo'q deydi. Keyin men bu yaqinda shu Olimpiadami, Argentina bilan Marokashda o'yin nimadir bo'lib ketdimi? O'yin to'xtatib tugagandan keyin yana qaytarib tushirib keldi. O'tda ozgina VAR yaxshi ishlamadi. VAR qanaqa ishlamadi? Mamnaqa vaziyatda endi juda ko'p muhokama qilindi mana shu narsa. Qarang, Olimpiya qo'mitasini Olimpiya sport turi sifatida futbol olingan gap yo'q. Men 100% qo'shilaman. To'g'rilar bir marta o'tadi. Jahon chempionati bilan analogi eng yaqin musobaqa shu. Faqat endi 16 terma jamoa, o'tda 48 ta. Ya'ni endi bar Olimpiada katta turnirku. Xo'p, FIFA o'zini himoyalashni nima qildi? FIFA yosh cheklashini kiritdi. 23 yoshgacha bo'lsa, mayli, men roziman dedi. Lekin bitta joyi bor. Futbol bo'lgan uchun FIFA hamma narsani qiladi. VAR bilan ta'minlaydi, hakamlar bilan ta'minlaydi, futbolchilarning qatnashishini ta'minlaydi. Lekin musobaqada qaysidir ключевой anaqa deydi, final decision deydi, ya'ni yakuniy qaror qabul qilish haqqi yo'q. G'alatida. FIFA hamma narsani qilyapti-da, bu yoqda kechirasiz, xalqaro olimpiya qo'mitasi, siz nima desiz, shu bo'ladi. O'sha ikki tomonning koordinatsiyasi, o'sha pand bergan joyi shu. Ya'ni tartibsizlik bo'lgan paytda siz VAR-ga murojaat qila olmaysiz-da. O'sha futbolchilar anaqa maydonga muxlislar chiqib ketdimi? Referining birinchi qiladigan ishi o'yin to'xtatish. O'sha imminda momentda to'xtatish. U VAR tekshirayotgan bo'lishi ham mumkin o'sha momentda. Tekshirmayotgan bo'lishi ham mumkin. To'xtatilgan. Yarim soat to'xtab turdi, hamma narsa joyida, tartib o'ziga keldi. Undan keyin kelgan paytda gol bo'lganda-yu o'sha epizodda. Shu yarim soat olib tashlasangiz bor-ku. O'sha 2 minutlik narsada o'zi aslida. Gol bo'ldi, uni tekshirishga yana bir 1 minut vaqt ketdi. Prosta o'sha o'rtada yarim soat bo'lgani uchun xuddiki match yakunlandi, o'zi asli to'xtatilgan u, match yakunlanmagan. Hamma yakunlandi deb nima qildi-da? Ko'p ana novostnoy saytlar ham, anaqa boshqa internetda ham yakunlandi deb keldi, lekin u to'xtatilgan vaqtinchalik. Muxlislar stadionga tushib kelgani uchun. Da, muxlislar o'yinni oxirimidi u? Yo'q, o'yinni oxiri edi, qo'shib berilgan vaqtda bo'layotdi. Gol inobatga olinganiga asabiylashib muxlislar yugurib ketgan. Qay Marokashliklarmi? Da, Marokashliklar, menimcha argentinaliklar xavorat qilgan ularni. Ko'k tartibsizlik kelib chiqardi-da. Tartibsizlik bo'lgan. Keyin kelib tushgan, yana penalti qo'ygan, gol hisobga olingan, keyin Marokash yana gol urgan. Xullas yutdimi? Yo'q, 2-2 bo'lganda, ikkinchi durang qiladigan Argentinaning goli ofsayddan kiritilgani uchun navbatga olinmay, match yakunlangan prosta. O'sha yakunlanishini o'rtasida yarim soatlik to'xtatish bor-da. Epik o'yin bo'lgan ekan. Dahshat shu. Nazar qiling, siz shuni internet kirasiz, 2-2 bo'pti deyapsiz-da, yarim soatdan keyin 2-1. Nima qanaqasi gap? Mana shunaqa vaziyat. Lekin aslida o'tdi, prosta o'yin to'xtatilgan bo'lgan. O'sha 1 minutlik VAR tekshiradigan momentiga to'g'ri kelgan, shu faqat bo'ldi. Ana 80 o'zi oxiri bo'lib qolganiga boshqa saytlar ham o'yin tugatdi deb o'ylaganda. Aslida endi men qo'mitaga o'sha joyda hayron qoldim-da. Aslida shunday VAR tekshirib
yarim soat ichida qilsa ham bo'lardi bu ishni. Aylik, matchni bemalol yakunlab yuborsa ham bo'lardi. Koordinatsiya yo'qligi nimada bu yerda? Koordinatsiya yo'qligi FIFA hamma ishni qilyapti, var bilan ta'minlayapti, lekin Xalqaro Olimpiya qo'mitasi qaror qabul qilyapti. Ya'ni o'yinni to'xtatish, to'xtatmaslik, u yerda o'tirgan xodimlar, u yerda o'tirgan xodimlar hal qiladi buni. Musobaqa Olimpiya sport turiku, endi Olimpiada bo'layotgani uchun Xalqaro Olimpiya qo'mitasini nimasalar? Ular nima deydi? Sud o'sha oldiga ham borib sudyaga to'xtatmoqchi bo'lmoqchi. Yo'q, unaqa demaydi, unaqa demaydi. Sal boshqacharoq ishlaydi bu narsa, tashkiliy masalada bu, tashkiliy masala deganda qanaqa? Musobaqagacha bo'lgan jarayonni hammasini FIFA ta'minlab beryapti. Musobaqa davomida qaror qabul qilish Xalqaro Olimpiya qo'mitasiga o'tib ketyapti. Vaholanki futbol sport turi, futbolni FIFA'dan ko'ra yaxshiroq tushunadi deb o'ylamayman-da men Xalqaro Olimpiya qo'mitasida. Ularni o'zlariga deydiki, qaror qabul qilishni bersa ham bo'lardi, qanaqadir bir qaysidir joyida deylik, o'yin davomida nimadir bo'lib qolsa, boshqa bo'lsa, sani mana FIFA komissaring bor, o'sha komissar o'zi hal qiladi deb qo'ysa ham bo'lardi-da. Bunaqa keyslarni FIFA yaxshiroq tushunardi, nima qilish kerak bo'lgan. Da, da. Chunki jahon chempionati o'tkazib yuribdi. Bunaqa katta markazlashgan turnirlarni FIFA'da o'zi ancha o'pit bor, tajriba bor bo'yicha. O'sha joy, shuncha joylari bor-da. Bir soat 40 minut bo'pti. Lekin mazza qildim. O'zi FIFA bilan FIFAni gaplashmoqchi edim, balki O'zbekistonni gaplashib ketib qoldik. Men to'xtatgim kelmadi. Nasab yutadimi yo'mi? Nima deysiz? Kuzatyapsizmi yo'mi? Nasab yutadi. Yo'q, kuzataman. Paxtakor muxlisimisiz siz? Yo'q, menda o'zi bir anaqa bilan nimamiz bor. Mana Markaz Vektor degan kanalni bilsangiz kerak, bilmayman. O'sha bilan ishlayapman men. Kak ishlayapman. Sahna ortida ularga yordam beraman ozgina yo'q-yo'q qilib. Ular o'z Superliga podkast qilyapti, 3-chi soni ketdi, Chempionat Aziyani anaqasini chaqirishdi, bosh muharririni, Narzullarni chaqirgan. Nasafgacha ishonch berdi-yu, lekin erta deb qo'ydi-da oxirida. Hozir qarang-da, Nasaf 6 ochko oldinda, и bitta o'yin kam o'ynaganda. Yo'q, men bitta o'yin ujmamchi bo'ldi. FIFA kunlaridan keyin. Ha. Men Nasafga qachon ishonaman? FIFA kunlaridan keyin agar 2 marta yutsa bo'ldi. O'shanda ishonishim mumkin. Chunki har doim FIFA kunlaridan keyin Nasaf yo durang o'ynagan bo'ladi, yo qanaqadir bir ko'ngilsizlik bo'ladi. O'yinchilar chaqirilgandan keyinmi? Qarang, Paxtakor endi 6-chi o'rindan 1-chi o'ringa chiqib ketib qolmasa kerak. 2-chi o'rindagi 1-chi o'rinda ular qarang, nimaga Paxtakor emindi? Men Navbahor yitsam, o'tib ketsa Paxtakor o'tib ketmasin. Yo, Paxtakor o'ta olmaydi o'zi menchi. Men Navbahor, AGMK bor, mayli, AGMK bo'lsa. Nasaf bilan Navbahorning muxlislari yomon ekanda. Bir-birini gruppasiga kirar ekanda, bir kuni Nasaf Navbahorni katta hisobda yutib qo'yganda, Nasafning muxlisi Navbahorning gruppasiga kirganda, Namangancha shevada gapiradi-da. Montajga berdim. Nasaf nima qildi? Yuborib tashladi-ku. Ana o'zi Nasafning muxlisi-da, Namangancha shevada gapirib, Nasaf yuborib tashladi-ku. Montajladimmi senga? Ha, orqasidan ketdi, keyin janjal. Qarochi, Nasaf o'ynadi Navbahor bilan, ungacha yomon katta janjallar bo'ldi. Internetda tipi, kanallarda o'tiramanda o'zim. Nasaf yutib qo'ydi, qarshida yutdi. Adashmasam qarshidami? Yo, Namanganga yutdim. Xullas yutdi. E, to'xtang, Navbahorda nima gap ekan dedim-da. Navbahorda klubi nimasiga kirdim, fan klubiga. Shunga kirsam, odamlar suv ketibdi debdi audioga javob qilib. Audio bitta yo'qsam, nima-da? Nasaf qarshi shevada birinchi gapini boshlatdi, keyin Namangancha gapirishni boshlatdi. Nima bo'libdi debdi. Yeb Yamanlar. Yo'q, Navbahor muxlislar Nasafni nima o'yinchilarni hurmat qiladi. Men chunki 2-3 marta kubogiga bordim. O'sha yerda klubda super kubok bo'lgan, boshqa bo'lgan, milli terma jamoa o'ynaganda borganmiz. Muxlislikka gap yo'q. Desuvchan atmosfera umuman boshqa. O'tda ichida vodiyda muxlislik boshqacha darajada. Maydonida terma jamoa o'yini bo'yapti. Shunaqangi endi dahshatli darajadagi atmosfera. Uni endi ta'riflab desangiz ham bunaqa, uni ichida bo'lsangiz tushunasiz-da. Vodiyda lekin boshqacha mehr berishadi, rostdan ham bilinib turadi. Ayniqsa Andijon hozircha bir boshqacha bo'lyapti. Andijon yutqizib qo'yib rasvo qilyapti-da klubini o'zi. Finalga chiqdi-da, birinchi marta tarixida birinchi. Mana shu o'qilyapti-da salpa. Navbahor bilan birga o'ynarmikan? Yomon. Yomon derdi. Masalan, fan klubi zo'r bo'lib ketsa, u klub zo'r bo'lib ketadi degan emas-da. Yo'q, qarada, prosta kutilmagan nuqtadan nazar etaman-da, yo'q, bu yerda hozir bitta narsa bo'lyapti-da, kubok masalasida. Qara, Vodiy derbisi bo'lyapti-da. Finalda ikkita Vodiy komandasi. Ikkita qara, Namangan bilan Andijonning komandasi kubok finalda Farg'onada o'ynayapti, tushunyapsanmi?
U вообще qanaqa atmosfera bo'ladi finalda tasavvur qil. 5-oktyabr. Tasavvur qil qanaqa atmosfera bo'ladi u yerda. Borish kerak, ha? Yo, borish kerak. Yaxshi, menimcha to'lib ketadi вообще u yerda. Qiziqish baland hozirdan. Uje Nasaf ligaga e'tibor ko'p qaratdi-da, kubokka nima qilmayapti? Bahana. Kubok 3 marta oldi-da, Nasaf, nima deysan endi? 2 marta ketma-keti oldi, aka, nima? Qiyin ekan Nasaf muxlisi bilan. Yo, nima? Super kubokni olgan bo'lsak, kubuklarni olgan bo'lsak, liga qoldi faqat. Masalan, Barsa bilan Real dahshat katta o'yin bo'layotgan bo'lsa, bu yerda Nasaf o'yin bo'layotgan bo'lsa, bu yerda ko'rmaydi, shu Nasaf o'yin borib ko'rasiz. Yo, xo'p, prosta. Haqiqiy vatanparvar. Haqiqiy fanat. Haqiqiy vatanparvar. Yo, men O'zbekiston kubogini, O'zbekiston klublarini qaysi xalqaro darajadagi birorta narsani qo'lga kiritgan? Nasaf bir marta olgan 2011-yil. Keyin yaqinda finalda o'ynadi. Mayli yutqizib qo'ydi. No finalgacha chiqdi. Kim chiqa oldi? Paxta ko'r 79. Normal. Lekin unutilyapti-da. 1 avgust ko'pchilik eslamaydi ham hozir. Shunaqa. Mayli, rahmat sizga. Katta rahmat. Mazza qilib gaplashdik, to'g'risi. Da. Mancha azgina bir ikkita narsa qolib ketdi mana shu. Ha, qolib ketdi o'zi. UEFA bilan FIFA qolib ketdi. Mayli, anaqa Messiga oltin to'p berganini yomonlamoqchi edim. Mayli, adolatsiz tashkilotni yomon. Bo'ylan berdimi? Qolib ketdi. Beryapti-da shu shunaqa nepanyatnaya strukturada. Ya, ularga azgina bitta murojaat bordi. Anaqa hozir men yangi formatini ko'rdim Champions Ligasidan keyin. FIFA kunlarida jarohatlar ketma-ket har kuni pashta o'qiyamizda. Yevropada ham, o'zimizda ham jarohat bor. Yaxshi bo'yib jarohat oldi. Futbolchilar odamda. Ular ham deylik charchaydi. Ular naborot bizdan 2 barobar ko'proq charchaydi. Kurtua ham yozib chiqdi bir marta. UEFA ham, FIFA ham nimagadir futbolchilar robot deb hisoblashyapti oxirgi momentda. Va bu qanaqadir ta'sir bo'lishi aniq. 100% aniq. Chunki men formatni ham ishlab chiqayotganda daje navbatga olishmadi bu narsani. Mana aytdingiz-ku, ya'ni ikkita ligada o'ynarkanda tasavvur qiling siz har haftada bir marta shanba yoki yakshanba kuni o'zingizning ligangizda, seshanba, chorshanba yoki payshanba kuni boshqa ligada sizda maksimum 2 yoki 3 kun vaqt bo'ladi tiklanishga. Ito yashab qolishga emas, psixologik. Odam bir haftada arang tiklanadi-da. Endi ular boshqacha yuklama bilan o'ynaydi. 2-3 kunda menimcha juda qiyin. Yosh o'tgan sayin bu narsa o'zi bilinaveradi. Shuning uchun futbolchilar odam, ularga rahm qilinglar deydi. Shu Kurtuani men postini ko'rdim, bir yig'lamsirab yozgani bordi. Yilda 375 kun bo'lsa, g'ajat oddiy ishchilar ham palonchi kun otpiskada bo'ladi. Bizniki bir haftami, 2 hafta dam olishga vaqtimiz bo'ladi. Bir yilda ichida dedi. Qolgan payt faqat qanaqadir yuqori level ushlamasang, sal tushib ketsang bo'ldi, tepkilab tashlaydi hammasini deb. O'sha yig'lamsirabroq yozuvdi-da. Masalan, bitta o'yinga salgina boshqacha tushsang bo'l. Xursand aytardi yo'q-da. Bitta o'yin neta o'ynasa. Shunaqa gaplar. Shu. Rahmat sizga. Nasaf chempion. Nasaf chempion. Mayli, Nasaf chempion. Navbahorchilar yozinglar bo'pti. Andijonchilar ham. Navbahor bilan Andijon o'yiniga borish kerak ekan, degan.